Oybek. Bolalik xotiralarim. Mahallada bir oz aylangandan keyin zerikib ustaxonaga kiraman. Usta qarigina, burni cho'tirroq, ammo juda so'zamol, Mahmadona kishi. Bitta-yu bitta xalfasi bor. U indamas, yuvosh, mo'min. Goh-goh usta har xil oldi-qochdilardan gapiradi. Chok tikayotgan xalfasi axyonda "Hmm" deydi xolos. Usta bo'lsa toqati tugab, xunob bo'ladi. Mum tishlab o'tirasanmi? Gapir, ammo ishni uzma. Mana ol, farq qilamiz. Teshaboyning og'zi doim gapda vag'illagani vag'illagan. Lekin baraka topkurning ishi unumli, puxta. Turmush ser diqqat, kulishib hazillashib turmasang bo'lmaydi. Odamning tili o'tkir bo'lsa, shartta-shartta gapirsa, so'zida ma'no bo'lsa, ibratli so'zlarni aytsa. Lekin senchi, indamas. Bo'zrayib o'tirasan. 30 ga kiribsan, lekin heni bilmaysan. Xalfa farg'onalik yigit. Uning o'rtog'i bor. Paxta zavodi ishchisi. Goho xalfaning oldiga kelib, holidan xabar olib, jinday gaplashib ketadi. U 32 larda bo'lib, novcha, yag'rindor, ko'zlari o'tkir, manglayi keng, yuzi qoramtir. Men kirib borganimda u ustaga ehtiros bilan gapirmoqda edi. Usta uzoq vaqt qovog'ini solib o'tiradi. O'g'lim, tushundim. Ishchilar, dehqonlar, kambag'allar, muhtojlar olamda juda ko'p. Hech misli yo'q. Lekin boylar, savdogarlar, sudxo'rlar, yer egalari, quyinchi hokazolarning hammasi tekinxo'r. Ammo to'g'ri, zulm haddan oshdi. Qani, koshki edi bilimdon, aqlli, xushli, odil, dono bosh bo'lsa. Qani, yo'q-da axir. Shoyat odil, insofli, tadbirli odamlar chiqib qolsa, pochoqni pochoqqa, mag'izni mag'izga ajratar. Xalfa o'zining xunukkina tovushi bilan e'tiroz boshlaydi. Ey, hammasi Xudoyimdan. Hamma gap Allohning ixtiyorida. Ishonaman. Allohga hamd sanolar, shukronalar bo'lsin. Zamonni ham ko'rgin. Xalq och yalang'och deydi ishchi. Usta charimni suv purkab ezadi va gapirib ketadi. Dono, aqlli, obro'li rahbar darkor bizga. O'qigan yaxshi gapda. O'qimishli odamning aqli to'liq bo'ladi. Har narsani bilasan. Dunyoning bordi keldisidan xabardor bo'lib turasan. Afsuski hammamiz g'irt omimiz. Lekin Sodiq, sen ruschani baloday eplashtirib so'zlaysan. Sodiq aka mo'ylovini burab, mamnun holda deydi. Ruschani uncha-muncha gapiraman-u, ammo savodim yo'q. Maktabda domlam aytgan edi-ya, o'qi, o'qi, o'qi. Savod lozim deb. Ro'zg'or, tirikchilik mushkul bo'ldi. Og'ir zamonlar bo'ldi, o'qiy olmadim. Aylanib yurib Toshkentga kelib qoldim. Mana, endi zavodda ishlab yuribman. Ishchilarga yopishib boray deyman-u, andek mulohaza qilaman. Lekin ko'ramiz-da, ko'ramiz. Birdan Rasul O'ris kelib qoladi. U 60 larga borgan, ko'zlarini shilpiq bosgan, mahalla ahli undan hali ham bezor, hamisha shirakayf, temir tersak, lashlushlar, eski tuskilar bilan savdo qiladi. Bola chaqasi yo'q. Yaqinda popukday qizga uylanib olgan. Mahalla ahli kofir deydigan. Masjid yuzini ko'rmagan bu odam bir kuni to'satdan masjidga kirib, domlaga arz qiladi. Ko'rkam minora solib beraman, taqsir, Fotiha bering, boshlayman ishni dedi. Govkushda du-du gap bo'ldi. Minorani boshlab yubordi. U doim qo'lida olib yuradigan hassasini yerga qadab, poygakroqda to'xtaydi. Xo'sh, ustaboy, anavi yigit bilan siz nimani vag'illab o'tiribsiz? Ruschasiga so'kib ketadi birdan. Paxta zavodida ishlaysanmi? Qaraydi Sodiqqa jahli chiqib. Albatta boyga chaqaman seni. Ishchilar xo'jayinga sodiq kishilar bo'lishi kerak. Oralarida senga o'xshash bitta yarimta buzuqlari bor. Lekin hazir bo'l.
qadamingni to'g'ri bos. Bo'lmasa, chirpirak qilib qamatib yuboraman. Usta, Sodiq va Mahmud hammalari qotib qoladilar. Nima ishing bor? O'tgan ketgandan gapirib o'tiribmiz, dedi usta jahli chiqib. Rasul O'ris ayyor ko'zlarini ola kula qiladi. Masteravoylarni yoqlab, ko'p og'iz burun o'pishib o'tiribsanlar, bilaman. Ustaga qarab hassasini pesh qilgancha davom etadi. Falokat. Ey usta, fitnaning koni ekansan. Lekin hazır bo'l. Tavba qilmasang boshingni olaman. Masjidga bor. Ustalar pulga qarab o'tiribdi. Qishqiradi bo'g'ilib usta. Birdan xalfa Rasul O'risga qarab xiringlab kulib yuboradi. Choping, hovliga boringda tahorat qilib tasbih o'g'iring. Masjid, namozni kanda qilmang. Domlaga va'da qilgansiz a? Usta va Sodiq piqillab kulib yuborishadi. Ey Rasuljon, turmush og'ir, qimmatchilik, hammasi o'zingizga ma'lum. Dardimiz ko'p. Rasul O'ris ustani so'ka-so'ka papiros chekadi. Hazir bo'l usta. To'g'ri jahannamga ketasan, dedi qo'lini paxsa qilib, keyin chiqib ketadi. Rasul O'ris vag'illab-vag'illab so'kdi, ketdi, ammo voqiyanavislardan ehtiyot bo'lish kerak. Ular xavfli, dedi usta Sodiqqa shivirlab. Men ham birdan ularga jiddiy holda shivirlayman. Tog'am bozordan chiqib, xalfalarga gapirdi. Bozorda voqiyanavislar juda ko'p emish. Tog'am samovarda ulfatlari bilan o'tirgan ekan. Bitta olifta namo kishi samovarga kirib kelibdi. Undan bundan gapirib, avrab hukumatdan zorlanibdi. Keyin fahmlab qolishibdi. U voqiyanavis ekan. Keyin hammalari ura qochishibdi. Keyinchi usta pochcham miskar edi. Mo'min qobil kishi edi. Toji buvim aytib keldi. Voqiyanavis ketiga tushib, undan bundan miskarni gapga solibdi. Birdan qarabsizki, miskar yuring politsiyaga boramiz deb sho'rlikni oldiga solib olib ketibdi. Ofarin. Senda ham gap ko'p ekan, chakki emassan. deya kuladi usta. Sodiq bilan Mahmud qotib kuladilar. Ya, ehtiyot zarur. Kulmanglar, hammasi chin. Uzoq suhbatdan so'ng namozgarda Sodiq aka o'rnidan turib, xo'shlashib chiqib ketadi. Usta bilan xalfa ovqatlangani hovliga jo'naydilar. Men ko'chada bolalar bilan ertak, cho'pchak, turli ashulalar aytib, xuftonga qadar mazza qilib o'tiraman. Chorshanba kuni ertalab Turg'un ikkovimiz maslahatlashib, men onasi oldiga kiraman. O'rtog'im, bozorga borsin men bilan xola, ruxsat bering, bozor o'char qilamiz. Turg'un epchil, bir pasda xaridor topadi. Jiyaklarni darrov sotib qaytamiz, deb yalinaman. Doim meni aldab-suldab boshlab ketasan. Bugun bolalarga qarasin, kirlarim bor edi. Suv tashsin, o'tin yorsin, dedi onasi to'ng'illab. Xashpashliguncha yetib kelamiz, deyman Turg'unga ko'zimni qisib. Men oyim tikkan jiyaklarni ko'tarib, eski jo'vadagi bozor rastalarida kezib yuribman. Ayyor va shum Turg'un ham yonimda. Bozorda odam qalin. Ayniqsa paranjili kampirlar, yosh xotin-qizlar ko'p. Hammasi jiyak, doppi, paxta, kalava ip-ipaklar sotadi. Ammo jiyak savdosi kasod. Doppilarni suv tekinga oladilar. Men pishiqman. Ayniqsa ayyor Turg'un juda biladi bozor savdosini. Xullas, ikkovimiz ham pishiqmiz. Yamoqchi xonish qilib, maxsi yamamoqda. Ana, juldur kiyimli cho'tir turna maxsum lunjini shirgancha barmoqlari bilan nog'ora qilib chertmoqda. Uning ham dardi pul. Gadoylar, tilanchilar behisob. Bir to'p qalandarlar qo'llarida zang, ustlarida janda, bellarida katta qovoq kashkul, boshlarida quloq. Haq do'st yo Alloh deb baqirib, chaqirib yuradilar. Turg'un qalandarlarning jahlini chiqarishni yaxshi ko'radi. Dangasalar, tekin tomoq bangilar deb qochadi. Eski jo'vada hangama ko'p. Bir tomonda siniq chinnilar yamoqchisi chegachilar. Bir chegachining oldida to'xtab tomosha qilamiz. Voy voy, bir pasta piyolani uladi-ya, deyman.
Zahab hunarda, bo'pti, chegachi bo'laman deydi Turg'un o'ylab. Qara, bir pasta piyolani qotirib tashladi. Pulni supuradi-ku, lekin joyida, chegachi xor bo'lmaydi, kunini ko'radi. Ko'za kunda sinmaydi, kunida sinadi deganlar. Mayli, bo'pti, chegachi bo'l. Turg'un menga xomrayib qaraydi. Aylanib-aylanib, durbini bor tanish cholning oldiga boramiz. Mo'min, muloyim bu indamas kishi durbinida Arabiston cho'llari, Nil daryosi, ihromlar, Bag'dod ko'rinishlari, Istanbul ko'chalari, Ayosofi, Sultan Abdulhamid jomiyasi rasmlarini ko'rsatadi. Tomosha bir tin turadi. Ikkovimiz asta oldiga o'tiramiz. Ota, jon ota, mumkinmi bir ko'rsak? Lekin nasiya, bugun pulimiz yo'q, ertaga. Albatta bir tin topib kelaman, xo'p deng, deydi Turg'un yalinib. Mo'ylovi uzun, ko'zlari quyuq qoshlariga bekingan sersavlat chol ko'k choyini qult-qult ichib to'ng'illaydi. Tur, jo'na. Tegma durbinga. Mulla jiring yo'qmi, bas. Arabiston u Istanbul sharifni orzu qilma. Pashshalarga yem bo'lib o'tiravering, dedi kinoyali tovush bilan Turg'un. O'rnidan sapchib turib, peshim bo'lib qoldi. Yur o'rtoq, jiyakni tezroq sotish kerak deyman men va jiyakni ikki bo'lib bir qismini Turg'unga tutqizaman. Lekin o'rtoq, bo'sh kelma. Xaridor bilan tortish, xo'pmi? Bilaman o'zim, o'rgatma, dedi Turg'un siltab. Eski jo'vadan yana doppi jiyak bozoriga qarab ketamiz. Jiyak, yaxshi jiyak, asl ipak, deb yuguradi u. Xotinlar Turg'unga qarab, "Ah, yaramas. Hali u yerda, hali bu yerda oyog'imizning tagida o'ralib yurgan" deyishadi ensalari qotib. Turg'un yonib, terlab pishib, jiyakni kishilarning burniga tiqib maqtaydi. Ko'p sarson bo'lib, nihoyat jiyakni pullaymiz, lekin arzon ketadi. Men pulni qayta-qayta sanab, belbog'imga puxtalab tugaman. Bozor ichida aylanib, tuyalar, otlar, xachirlar, eshaklarning dumidan tortib uzoq yuramiz. Keyin yana eski juvaga jo'naymiz. Meni Turg'un beklar begi madrasasiga boshlaydi. Qara, madrasaga kazo-kazo odamlar yig'ilibdi. Birgalashib madrasaga kiramiz. Tumonat odam. Ikkovimiz odamlar orasidan suqilib boramiz. Voizlarning va'zi avjida. Hammasi katta-katta ulamolar, salla o'raganlar, mullavachchalar, qorni katta boylar. Turg'un meni turtadi. Ketdik. Nuqul nasihat. So'zlari nuqul arabcha, forscha, falakning gardishiga o'xshagan rang-barang gaplar. Men qotib-qotib kulaman. Har kuni maktabga boraman. Masjid orqasidagi tor hovlida, tollar orasida oqqan muzdek suv bo'yida mazza qilib o'tiramiz. Hammamiz chuvvoz o'qish bilan mashg'ulmiz. Domlam bir chetda, postak ustiga to'rt qat taxlab solingan eskigina ko'rpacha ustida. Qo'shni boyota bilan gaplashib o'tiribdi. Boy gavdasi semizgina, ustida yarqiragan yangi yalang to'n, boshida katta salla, qulog'iga bir atirgul qistirgan. Chap qo'li bilan qalin soqolining uchini o'ynab-o'ynab, o'ng qo'lidagi yirik qahrabo tasbihni barmoqlari orasida tinmay aylantiradi. Ularga yaqin o'tirganim uchun suhbatlarini eshitaman. Domlam piyolaga quyuq famil choydan ozgina quyadi-da, ehtirom bilan boyga uzatadi. Ahvol g'oyat mushkul. Chalkash voqealar bisyor taqsir, deydi boy. Ulamolar g'oyat mushkilot bilan va'z nasihat qilib ommani tizginga solmoqda. Yo'q esa xalq juda bebosh bo'lib ketmoqda. Ayniqsa don-dun tanqis bo'lib narx-navo oshib, fuqaroning hasratidan chang chiqadi. Zamon buzildimi, bilmadim. Yomonlar, fisqi-fasodchilar ko'p. Ustalar ham ruslarga ergashib, xaloyiq ichida g'alva ko'tarib yurishgan emish. Ba'zi jadidlar maktab islohoti degan noma'qul masalalar ko'tarib, shariatni oyoq osti qilmoqda. Maktab masalasi payg'ambarimiz davridan qolgan meros. Domlam choy quyib, degancha shogirdlarga imlab o'qishga da'vat etadi. Bolalar chuvvos bilan o'qib, avjga chiqadilar. Bay, haqorat balandi taqsir, dedi boy dasturmoli bilan yelpinib va terini artib. Rusiya, ayniqsa Peterburg, eshitishimga qaraganda besaranjom emish.
Podsho hazratlari taxtdan tushdi-yu, buzg'unchilik paydo bo'ldi. Lekin xalq g'oyat suyundi. Uni qonxo'r va zolim derdi. To'g'ri, Nikolayning qo'li qattiq edi. Bu omi xalqqa shunday bo'lmasa bo'lmaydi axir, taqsir. Ammo zamon tinchib qolar. Muvaqqat hukumat sekin-sekin intizom o'rnatar, tashkilotlarni bir-bir quritar. Eshitdim. Hammasini asta-asta yo'q qilarmish. Zodagonlar bilan hukumat rahbarlari Peterburgda yangi podsho ko'tarar ehtimol. Bir adil podsho topilar. Inshaalloh zamon tinchib qolar. Domlan va boy ikkovlari gangir-gungir suhbat qilib, hangamalashib o'tiradilar. Tush bo'lgach, boy o'rnidan qo'zg'alib, "Oh!" deya kirishadi-da, tizzalarini ishqilab, terini qayta-qayta artib, Domlan bilan xayrlashadi va salmoqlanib, sekin-sekin yurib chiqib ketadi. Bizlar och, horib charchaganmiz. Tomoqlarimiz bo'g'ilgan. "Shin-shin bo'ldi peshin, zot-zot bo'ldi ozod" deymiz. Domlam "Bas" deydi. Bolalar chuvvos bilan qiroat bilan bir shingil Qur'on o'qidilar-da, yuzlariga oq fotiha tortadilar. Keyin duv turib bir zumda shovqin bilan tarqaladilar. Domlam menga va 10 tacha bolaga javob bermay olib qoladi. "Darrov yaxshi kiyimlar kiyib, salla o'rab kelinglar" deydi sekin. "Oq masjidda bemor bor ekan. Hali odam kelib tayinlab ketdi. Ziyofat quyuq. Tezdan yuguringlar." Hammamiz duv ko'tarilib uy-uyimizga chopamiz. Odatda maktabdan qaytgach kopta o'ynaymiz yoki oftobda tomma-tom to'polon qilib yuramiz. Ahyon-ahyonda xo'roz urishtirishni havas qilib qolaman. Ataylab yangi bozordan bir xo'roz olib kelganman. U juda rangdor. Patlari yalt-yult qiladi. Qip-qizil tojlari kelishgan, sersavlat. Bir-bir asta bosib mag'rur yuradi. Bu xo'rozga xaridorlar ko'p. Bolalar "Qani urishtiramiz" deb xo'rozlarni ko'tarib kelishadi. Avvalo raqibimning xo'roziga nazar solaman. Keyin xo'rozimni davraga qo'yib yuboraman. Bolalar jim bo'lib havas bilan tikilib qolishadi. Men titrab, oppoq oqarib qarab turaman. Xo'rozlar astoydil tashlashib yulqishishadi. Bolalar ham jim, tiq etgan tovush yo'q. Raqib xo'roz juda zo'r. Mening xo'rozim yaxshi urishadi, qolishmaydi. Ularning patlari yulinib, hamma yoqlari qonga belanadi. Rosa charchab holdan toyadi. "Bas-bas, holdan ketdi. Biroz dam olsin" deb xo'rozlarni ajratib olamiz. Men xo'rozimni quchoqlab, "Jonivor" deb patlarini silayman, tojlarini o'paman. Bolalar birisini maqtab, birisini kamsitib o'tiradilar. Turg'un asta quloqimga shivirlaydi. "Hey, ehtiyot bo'l. Ahmadning xo'rozi turqi sovuq, zo'rga o'xshaydi chamamda. Xo'rozingni urintirib qo'yma. Toleda, tole. Mayli, ammo chamamda meniki polvon. Bilaman o'zim." Bir pas tindirib, xo'rozlarni yana o'rtaga tashlaymiz. Jang avvalgidan ham qiziydi. Ikkala xo'roz zar bilan tepishadi. Bir-biri atrofidan g'ir-g'ir aylanib, yana bir-birining patlarini yulishga kirishadi. Goho paytpoylab bir-biriga shartta chovut soladi. Birdan Ahmadning xo'rozi baland kelganday bo'ladi. Mening xo'rozim bir-ikki qattiq hamla qiladi, lekin Ahmadning xo'rozi charchadi shekilli, to'satdan o'zini davradan tortib, bir chetga qochadi. Bolalar chuvvos ko'tarishadi. Men xo'rozimning yoniga borib, erkalab qo'limga olaman. Mahalla bolalari duv etib, ketimdan ergashib, xo'rozni silab, siypab, o'pib, quchoqlab men bilan birga yuradilar. Men xo'rozni mag'rur holda ko'tarib uyga kiraman. Uni tashlab ko'chaga chiqaman. Ammo Ahmad sho'rlik qovog'ini solib, yig'lamsirab, o'z xo'rozini olib hovlisiga ketgan bo'ladi. Hafsalam pir bo'lgach, xo'rozga xaridor ko'p bo'lgani uchun bir kun sotib yuboraman. Yoz bir pasda o'tib ketadi. Sentyabr oylari. Bir kuni Turg'un ikkovimiz ko'mir bozorga boramiz. Bozorda aravalarda, tuyalarda, bog'-bog' beda, qop-qop tapti, g'aram-g'aram pichan, sarjin-sarjin o'tin. Odamlar orasidan turtina-turtina bedana bozorga o'tamiz. Bu yerda bedanabozlik avjida. Bu bozorda so'kish, urush-janjal ko'p bo'lib turadi. To'da-to'da bedanabozlar
yeng uçlarida bedana, har qayer har qayerda davra bo'lib, zavq bilan, ehtiros bilan berilib bedana urushtirish bilan mashg'ullar. Tuzoqchilar olib kelgan xalta-xalta bedanalarni yigitlar va chollar bir pasta talab qo'yinlariga solib oladilar. Biz yosh bolalar yalinib yolvorsak ham quruq qolamiz. Turg'un menga qarab, "Olasanmi, olmaysanmi? Oladigan bo'lsang, yaxshisini zo'ravonini ol. Bir ko'taramiz, keyin bozorga solamiz," dedi. Men hayron bo'laman. Bir necha marta qo'lga tushganman. Bultur uzoq yili bozorga kelib bedana oldim. Chollar, o'spirinlar, "Yaxshi, zo'r, mana ko'r, arzona, arzon vag'illab turibdi. O'zing qara," deyishadi. Oldim. O'lguday urinib, necha kun havas bilan ko'tardim. Lekin qochoq chiqdi. "Dehqondan olish kerak," deyman. Turg'un ag'rayib qoladi. "Aldaydi-da, aldaydi bular. Hammasi tirriq. To'g'ri aytasan, dehqondan olish kerak. Yangi, zo'r bedana bo'lish kerak." Aylanib yurarkanmiz, bir dehqon kelayotganini ko'rib qolamiz. Yugura borib, zo'r berib yalinamiz. "Jon aka, o'rgilay aka, urushqog'i bo'lsin, bitta yaxshisidan bering." "Mana, ole," dedi dehqon bir xaltadan bedana chiqazib. "Pulini cho'zdarro," dedi u yaktagining changini qoqib. Belbog'imdan 2 tanga chiqarib beraman. "Zo'rmi, amaki? Rostini ayting," deyman bedananing tumshug'iga qarab. Turg'un bedanani qo'limdan oladi. "Chakki emas. Ko'tarish kerak-da. Mullaka, rostmi?" dedi u dehqonga. "Ko'tarsang zo'r bo'ladi. Bas, jo'na," dedi dehqon. Hovliga chopamiz. Bedana goh Turg'unga, goh menga o'tadi. Uyga kelgach, eşek qurti izlashga kirishamiz. Sentyabr oyi bo'lgani uchun eşek qurtlar in-iniga kirib ketganmi, hech topilmaydi. Zax joylardan, go'ng orasidan, kesaklar, g'ishlar tagidan qidiramiz. Ko'p urinib 5-10 ta qurt topamiz va bedananing tumshug'ini yirib og'ziga tiqishtiramiz. Supurkab yengimning ichiga olib, ustidan qo'limga katta belbog'ni o'rayman. "Chigirtka topamiz. Juda mas qilarmish bedanani," deydi Turg'un va chigirtka izlab qayoqqadir yuguradi. Men kosiblar oldiga kirib, qo'limda bedana, mag'rur o'tiraman. Ular hayron bo'lishadi. "Qani? Hey, ko'raylik, zo'rmi?" deydi xalfalardan biri. "Bir yaxshilab terlasin, yangi, hali asov," deyman. Ular ko'rsatmaganimga qo'ymay, bedanani qo'lma-qo'l o'tkazishdi. "Semiz ekan. Yaramaydi, urushmaydi. Yigitcha ovora bo'lma. Zo'r bedana darrov bilinadi," deydi usta. Men bedanani olib, yana belbog' bilan o'rayman. "Ovchidan oldim. Bedanam og'ir, turishi chakki emas," deyman jiddiy tusda. Shogirdlar qalin kitobni qo'limga tutqazishadi. "Qani, ozgina o'qi." Bedana bir qo'limda, ikkinchi qo'limda jangnoma. Ovozimni baland ko'tarib, ohang bilan o'qiy boshlayman. Ertalab maktabga ketarkanman, Turg'unga bedanani berib tayinlayman. "Mana, ko'tar, lekin eşek qurti topib ber. Davosi shu. Bedanani 3-4 kun urinib ko'taraman. Donni o'lguday oshalaydi, lekin churq-churq etadi xolos. Boshqa gapi yo'q. Ayniqsa Turg'un xunob bo'ladi. Qayerdandir eski to'rqovoq topib, yamab, shirachlab bedanani ichiga solamiz. Eski pachoq suvdonga suv to'latamiz. Don solamiz. To'rqovoqni shiftga osamiz. Ikkovimiz dilgir bo'lib, falakning gardishidan bir-birimizga shikoyat qilib, xafa bo'lib yuramiz. Bir kun zerikkan vaqtimda men Turg'unga maslahat solaman. Bozorga borsak, meva g'arq pishgan hozir. Arzon olma, olxo'ri topib dehqonlardan olsak, o'tirib sotsak, nima deysan, a?" Turg'un hovliqib, hayajon bilan o'rnidan turib ketadi. "Qoyil, mana bu gapingga qoyilman. Bozorda turli tuman meva mo'l, olxo'ri ayniqsa chaqqon. O'zi ham arzonda axir. Ammo pul yo'qda. O'zing topasan pulni, o'rtoq. Dastmoya kerak," deydi o'ylanib. Bedana qimmatga tushdi. "Bu bir. Oyimdan, dadamdan yalinib bitta-bitta yiqqan pulim 6 tanga. Xolos. Narx-navo oshgan. 6 tanga ozlik qiladi. Otangga yalin, Turg'unboy. Sen ham 6 tanga qo'sh. Unda ham ozlik qiladi-yu, lekin har kun bozorga borib aylantirsak, tug'ib beradi. Harakatda barakat deyishadi boboylar." Sekin-sekin Turg'unlarning uyiga kiramiz. Turg'unning silnamo bukchaygan otasi ayvonda, orqasida yostiq, devorga suyangancha oftobda o'tiribdi. "Dada, lekin eshiting avvalo gapimni," deydi Turg'un dadasi oldiga yaqin cho'qqayib.
yalingan ohangda. Bozorda meva ko'p. Haddan tashqari ko'p. To'g'ri, meva ko'p. Lekin tanga yo'q. Bechoramiz, deydi dadasi kulimsirab. Qovun deganda ayniqsa og'zimning suvi keladi go'daklar. Pochog'iga zormiz. Turg'un tajang bo'ladi. Tushunmaysiz, sabr qilib eshting axir, jon dada. Eshting gapni? Musavoy ikkovimiz tushamiz bozorga. Musada 6 tanga bor. Naqd pul. Men qo'shaman 6 tanga. Olxo'ri olamiz, arzon. Bog'dordan narxini pishitib olamiz. Baland masjidga olib kelib, chakanalab sotamiz. Har kuni ertalab bozordan arzonga olxo'ri olib kelib, foydasiga sotamiz. Tushundingizmi? Qarabsizki, 5-10 kunda momay pul bo'ladi. Innay kegin pulga yolchib qolamiz. Go'sht moy chaynaymiz, lekin musavoy balo. Bu aqlni u topdi. Qani? Yo demang. 6 tanga bering. Hozir bozorga chopamiz. Endi men otani ustalik bilan avray boshlayman. Chol o'ylanib, keyin dedi. To'g'ri. O'ylaganlaring joyida. Lekin musavoy o'g'lim, o'zing bilasan, turg'un yolg'onni ko'p gapiradi. Pul beramanu, bozorga borsa manti, go'sht uydi, har xil taomlarni yeb yurmasin tag'in. Turg'unning joni chiqib ketadi. Men uni bosaman. Turg'unboy, dadang hazillashyaptilar. Turg'unboy pul desa, o'zini tomdan tashlaydi, deyman otasiga. Pulning qadrini biladi. Bering, ko'rasiz. Har kun g'arracha moy, go'sht u halvo yu, pashmak chaynaysiz. Cholboya qish yostiqdan o'zini uzib, qo'ynidan xaltasini oladi-da tanga chaqa aralash 6 tangani qayta-qayta sanab Turg'unga uzatadi. Agarda sarf qilib qo'ysang, jag'ingni 11 bilan sug'urib tashlayman. Meva bozorda savdo sust. Tilanchilar va devonalar. Boshqa deyarli hech kim ko'rinmaydi. Vaqt peshindan oqqan. Biz tentirab yurib, unda-munda to'xtab olxo'ri qidiramiz. Bozorda xilma-xil olxo'ri ko'p, ammo juda qimmat. Biz esa arzonini izlaymiz. Nihoyat topamiz. Ammo dumbul, mayda olxo'riga o'xshagan tusi yo'q. Yag'ir, iflos, ko'zlari shilpiq yigitdan so'rayman. Narxi qanday bo'ldi? Arzonroq bersangiz olamiz, aka. Shilpiq chiyillab gapiradi. Narxi arzon. Qand chaynaysan? Qand, jiyan? Deydi. To'satdan bir chol bizga yopishadi. Berakallaring. Olxo'ri mo'sha ham. Pufsassiq. Odam yeydimi shuni? Shivirlaydi sekin. Mana bu shaftoli jonni tomosha qillaring. Mana liq etib o'zi tomoqdan o'tib ketadi-ya. Narxi ham arzon. Biz shaftolini ko'zdan kechiramiz. Bo'lmaydi, hammasi chirigan. Qorayib ketgan-ku? Yo'q, yo'q, ollaring. O'g'illarim arzonga beraman. Narroq turib maslahatlashamiz. Mayli, bering. Necha pul narxi? So'raydi Turg'un. Qadog'i 1 tanga. Suv tekina, chiroqlarim juda arzon. Chol belbog'idan silliq nosqovoq olib, kaftiga to'kadi-da, og'ziga qoqadi. Arzon-a, deb shivirlashamiz. Savdo zo'r bo'ladi. Talashib, tortishib, qadog'ini 1 mir ekan 1 tangadan jami 12 tangaga shaftoli olamiz. Ezilgan, chirik, qorayganlari aralash tortib, uydan olib kelgan katta savatga solamiz. Shaftoli savatning tagida qoladi. G'izillab bozordan chiqib, baland masjidga boramiz. Nafs o'lgur yomon. Qorayganlardan ikkitasini qo'limga olib, bittasini Turg'unga uzataman. Shu tariqa 10 tachasini yeb qo'yamiz. Baland masjidda samovar, baqqolchilar ko'p. Kattakon hovuz bo'yida savatni oldimizga qo'yib o'tiramiz. Toshtarozi yo'q-ku, Turg'un, deyman birdan esimga tushib. Endi nima qildiga? Xaridor kelsa, anavi baqqoldan chopib borib tortib kelaman, deydi Turg'un. Baqqollar bizni ko'rib, ensasi qotib qoldi-ku. Amakimning hujrasida bir tarozi ko'rgan edim, deydi o'ylab-o'ylab Turg'un. Bo'pti, hozir g'izillab olib kelaman. Hozir, deb chopib ketadi. Oldimdan katta-kichik odamlar o'tib turadi. Lekin shaftoliga kimsa boqmaydi. Hech kimning ishi yo'q. Bitta yarimta xaridorlar baqqollardagi chiroyli, yaxshi pishgan shaftolilarni oladilar. Mana, Turg'unning qorasi ko'rindi. Yonimga yetganda ko'ramanki, tarozi pallalari qozonday. Iplari ham biri kalta, biri uzun, biri ip, biri zanjir. Toshi bo'lsa, bir qadoqligi rasmiy qadoq tosh. Yarim qadoqligi bir parcha g'isht. Sotdingmi?
so'raydi Turg'un. Qancha pulga? Yo'q, xaridor yo'q deyman, u yoq bu yoqqa qarab ich etimni yeb. Yo'g'i, xudo xohlasa sotamiz, dedi kaftlarini bir-biriga ishqalab Turg'un. Uning vaqti xush, g'ayrati toshgan. Qani, qan shoftoli, olib qolinglar. Novvat shoftoli, asl shoftoli, aslda asl, qichqiradi Turg'un tik turib, baland ovoz bilan. Yoqol, shoftoling qursin, chirikku. Hammasini to'k ariqqa, deyishadi boqqonlar. Men uyalib yerga qarayman. Ammo Turg'un pisand qilmay shaftolini maqtaydi. Mana, birdan Turg'unning ukalari, 7-8 yashar bola va 6 yoshlarda qizaloq g'izillab kelib qolishadi. Shaftolimi? Qani ko'ray, dedi o'g'il ukasi savat oldiga cho'qqayib. Yo'qol, yo'qol, ketlaring, dedi Turg'un do'q qilib. Men ikkovga bittadan ezilgan shaftolidan beraman. Sevinishib, og'zilari quloqida yugurib ketishadi. Bitta yarimta bola baqira, kampirlar oldimizda bir lahza to'xtab so'rab o'tadilar. Turib-turib chirigan ekan deb ketib qoladilar. Xunob bo'lib o'tirganimizda bir bola to'xtab, shaftolilarni qo'llarida aylantirib ko'radi. Tort, yarim qadoq. Narxi necha pul? Deb so'raydi u. Ikkovimiz birgalashib maqtaymiz. Asl shaftoli, arzon o'zi ham. Tanlab beramiz, bir tanga qadog'i. Turg'un zavq bilan tarozini rostlab, shaftolini tortadi. Mana og'ayni, og'ari sizniki, dedi Turg'un. Xuftondan keyin ko'chada qatnov tamom tingandan so'ng, och xorg'in savat va tarozini ko'tarib mahallaga qaytamiz. Shaftoli sho'rlikning 2-3 qadog'i bazo'r sotilgan. Turg'un xafa, jahli chiqqan, asabiy. Nima deyman axir otamga? Xo'p, o'ylaymiz ikkalamiz. Kasirlikni men qilganman. Pulni qayta-qayta sanab 3 tanga 9 pul bo'pti deyman. Lekin ertaga albatta sotib qo'yamiz. O'ldim axir. Lekin ehtiyot qil, kamaymasin. Ol. Mana 3 tangani deyman pulni uzatib. Dadangga ber. Vaqtlik turib guzarga chiqamiz. Ish qilib pullaymiz-da o'rtoq. Xafa bo'lma. Vaqt xushlik bilan kir. Chol fahmlab qolmasin ishning pachavaligini. Ammo shaftolini odam ko'rmas joyga qo'y, deb qayta-qayta tayinlayman. Charchab hovliga kiraman. Buvam, ayniqsa oyim jahli chiqqan. Daydi o'lmagur. Qayoqda qolding? So'raydi buvam. Yo'qolib ketding? Xavotir olib o'ldik-ku, dedi onam yuzimga sinchiklab tikilib. Qovog'imni solib deyman. Yurgan edim. Xavotir nimasi? Qornim ochdi. Ariqda naridan beri qo'limni chayaman-da, ayvon labiga o'tiraman. Kampir shang'illay boshlaydi. Shahodat, biror hunarga bering buni. Tezdan ber buni. Tezdan ber. O'rgansin bir ishni. Tirikchilikning qadriga yetsin. Qachongacha deb yuradi. Onam kosada moshkichira olib kiradi va buvimga qarab deydi. Qo'ying, o'qsin. Mulla bo'lsin, ikki pishiqning barbod bo'lgan shaftoli furushligimizni bilib qolishlardan qo'rqib, yuragim pokillaydi. Zarxum degan kitob bor. Bir kun bozorga borib, sahoflikdan olganman. Bozordan Zarxum kitob oldim desam, onam sevinib, eshitganman. Juda ajoyib kitob. Jiyakning puliga olgandirsan, ha? Ha, mayli, yaxshi qilibsan. Bir vaqt o'qiganman degan. Ayvonda shom qorong'usida zerikib, chang bosgan joyidan topib olganim kitobni varaqlab, lampa oldida o'tiraman. Buvim o'rnidan boshini ko'tarib o'tiradi. Qani, o'qi. Din, shariat, payg'ambarimiz haqidagi hikoyatlarni topib o'qi. Bir kun bozordan almoyi aljoya narsalarni olib kelgan eding, bilmadim. Mushuk va sichqonmidi, esimda yo'q. Essiz, essiz pul. Otang kelsin, yangi bozordan sani xo'p chaqaman. Qarab tur. Qani o'qi, dedi jahl bilan. Basi, ko'p urushmang, kampir. Mushuk va sichqon hikoyasi biram ajoyibki, to'q odamlar bilan faqir odamlarni mushuk bilan sichqonlar orqali hikoya qiladi u kitobda. Maqsadi juda ibratomuz. Mushuk iflos, poraxo'r, to'q, ochko'z odamlarni fosh qiladi. Sichqonlar bo'lsa, faqir, mushtipar, miskin, g'arib, mo'min qobil kishilarni tasvir etadi. Uqdingizmi, kampir? Lekin ibratomuz kitob. Buvim ensasi qotib ketadi. Sen shun bola o'zingga yetgan mahmadonasan.
dedi yüzünü teskari o'girib. Qoshiq tovoqlarni yig'ishtirib, onam ham ayvonga kelib o'tiradi. O'qijinday. Hazrat Ali voqealaridan eshitaylik dedi tizzasiga ishpechini olib. Men kitobni asta varaqlashda davom etaman va ajoyib, ibratomuz hikoyalarni zavq, ehtiros bilan o'qiyman. Onam boyaqish ishpechi tizzasida, ammo jim, xayol surgan holda ko'z yoshlarini arta-arta tinglaydi. Birdan hovliga bir to'da bolalar kirib kelishadi. Samovar to'la odam, tez yur, qiziqchi kelyapti. Juda mashhur qiziqchi deydi Turg'un. Bolalar birin-ketin chuvillab qistashadi meni. Irg'ib o'rnimdan turaman-da, kitobni tokchaga otaman. Bolalar bilan oq masjidga yuguraman. Samovarga yetib boramiz va hovuzning bir chetida o'tiramiz. Samovarning sahni keng. Bir yonida kichik maktab, bir tomonida katta chuqur hovuz. Atrofida azim tollar, qayrag'ochlar, baland adil teraklar. Qadim zamonlardan beri bu vaqf joy. To'rda katta bir qabr, sag'ana bor edi shekilli. Burchakda qadimdan bir mashhur devona o'tirardi. Ba'zan xonish qilib qo'yardi. Bir vaqt buvim hikoya qilishcha, otamning bobosi aytgan ekan. Katta bobom vaqtida bu devona yigitcha bo'lgan. Uning ustaxonasida mahs tikkan. O'zi xushovoz, doim qo'shiq aytar ekan. Chiroyli, aqlli kelishgan yigit ekan. U bir qizni yaxshi ko'rar ekan. Lekin qizning ota-onasi sabab yigit va qizni bir-biridan judo qilgan. Keyin ishq dardida yigit savdoyi bo'lib, es-hushidan ajrab, tentirab qolgan. Samovar g'ij odam. Supalar, so'ralardagi namatlar, sholchalarda xalq zich o'tiribdi. Unda-bunda katta osma lampalar charaqlaydi. Uzun yaktak, yangi beqasam to'nmi, pasta olacha to'nmi kiygan jo'ra qiziq, qarg'a shohi qiyiqcha yelkasida doppi yarimta hovliga tushadi. Xalq kulib jim bo'ladi. Biz bolalar ham pastda jim o'tiribmiz. Jo'ra qiziq qiziqchiligini boshlab, har xil oldi qochdi voqealarni valdirashga tushadi. Xullas, u menga yoqmaydi. Birdan indamasdan o'rnimdan turaman. O'tirsang-chi, haqo tarala qiziqchi ko'rdingmi? Gaplarini deydi, ko'ylagimni tortib Turg'un. Hammasi oldi qochdi. Kufr to'la gaplar. Hayo yo'q deyman va uyga jo'nayman. Maktabdan qaytganimdan keyin hamisha guzarga shoshaman. Miskarlar, tunka sozlar, kosiblar oldida o'tirishni, oldi qochdi gaplarni, burungi zamonda o'tgan voqealarni eshitishni yaxshi ko'raman. Miskarlar, chegachilar, tunika sozlar ko'p antiqa gaplarni. Har qaysilari o'zlarining pirlarini, risolalarini yaxshi biladilar. Shular haqida ko'p gapiradilar. Temirni topgan usta Davud payg'ambar bo'ladilar. Ko'p hikmatlarni, ajoyib tilsimlarni bilganlar. Misgarchilik odam atodan boshlangan deyishadi. Miskarlar risolasida aytilganki, miskarlik odam atodan qolgan hunar. Jabroil alayhissalom uni odam atoga Alloh taoloning buyrug'i bilan behishtdan keltirgan ekanlar. Miskarlik nihoyat a'lo hunar, hunarlarning gavhari, dedi uzun soqollarini tutamlab miskar chol. U miskarlikni maqtashni juda yaxshi ko'radi. Kulganda qisiq ko'zlari yumilib ketadi. So'zlaganida og'zida qolgan oldingi ikkitagina tishi liqillab turadi. Bu muloyim faqir miskar hanuz ko'z oldimda. Hunarlarning eng muqaddasi boqqolchilik, deydi Karim boqqol. Odamlarning hojatini chiqarib o'tiradi boqqol. Ko'p savob ish boqqolchilik. Ayniqsa tuzfurushlikning sadaqasi ketsa bo'ladi. Taomlarni laziz qiladigan eng zarur narsa tuzda axir. Ming yog' soling, go'sht soling, tuz bo'lmasa taomingiz bir chaqaga arzimaydi-da. Men miskarlarning, boqqollarning gaplarini diqqat bilan tinglayman. Zerikkanimdan so'ng kosiblar oldiga o'taman. Ey og'ayni, keling, keling. Bir kitob topib qo'ydim. Qani bir o'qib bering. Ajoyib tabarruk hikoyalar. Bir o'qib bering, chirog'im Musavoy, dedi o'rta yoshlardagi qora soqolli rangpar kosib. Men kitobni olib, sekin varaqlayman. Hafsalasizgina bir ikki rivoyatni o'qiyman. Zerikib, ikkinchi do'konga o'taman.
Baland masjidga qarshi kichkina tor do'kon bu. Kosibning ismi xotirimda yo'q. Burni tushgan, hamisha qalin qog'oz bog'lab yuradi. Lekin o'zi ulguday olifta, 30 ga borganmi, bormaganmi bilmayman. Boshida hamisha yangi chamandagul doppi, bilagida xilma-xil munchoq taqilgan. Ayniqsa shu munchoqlariga qarasam kulgim qistaydi. Usta maxsi tikadi. Uning 16-17 yoshlardagi shogirdi bor. Shuning uchun tez-tez, deyarli har kun bu do'konga kirib, jinday o'tiraman. Abror kam gap, indamas, jiddiy yigitcha. Usta, yaxshimisiz? Ishlar qalay? Deyman eshikka yaqin joyga cho'kkalab. Chakki emas, inim. Yig'ib qo'ygan gaplarim ko'p, dedi puchuq usta kulib. Lekin Abror churq etmaydi. Ipni quchoqlab, tortib, chokini pishiq tikadi. Pastkina kursida deraza oldida o'tiradi u. Usti boshi yupun, mo'ylovi endigina ko'rina boshlagan, yuzi jiddiy, qoshlari o'siq, ko'zlari ma'noli bu yoqimli yigit Degriz mahallalik, faqirgina oiladan. Usti oldidagi kunda ustida Karimni qirqa-qirqa tinmay undan-mundan ezmalik qilayotganida Abror birdan uning gapini bo'ladi. Xo'sh, Musavoy, o'qishing yaxshimi? Nima bo'lardi? Eski maktabda. Chakkamga tegdi, javob beraman unga. Abror indamaydi. Yana uzoq sukutda ishni tikaveradi. Usta tag'in gapini davom ettiradi. Turmushning og'irligidan, sa'y harakatdan gapiradi. O'qish to'qlarning ishi. Kambag'alga chikora. Musavoy ukam, hunardan unar deydilar. Maqsitik, kavushdik, sartaroshlik qil, ish qilib, har bir yigit qanday bo'lmasin bir hunarni o'rganishi kerak. Miskar bo'l, boqqol bo'l, mana bizga o'xshagan kosib bo'l, tirikchilik qil. Bir yigitga 40 hunar oz deganlar boboylar. Hunar o'rgan. To'g'ri aytasiz. Hunar xazina, deydi Abror ishdan boshini ko'tarmay. Lekin usta, xazinaning eng ulug'i maktab. Ko'zlarini o'ynatib, bir qarab qo'yadi bizga. Uning bu gapi menga juda yoqib ketadi. Indamas baloku, dedi kulimsirab usta va boshini liqillatib Abrorga imo qiladi. Anov kuni kechqurun mahallamizdagi oliftalar, tomosha ko'rasan, yur deb meni ham surgashdi, deydi Abror ustaning gapiga parvo qilmasdan. Gorodning uzun katta ko'chalaridan yura-yura bir katta boqqa chiqdik. Teatr degan katta bir binoga kirdik. Ha, teatr bu, deb o'rtoqlarim tushuntirishdi menga. Yig'ilganlarning aksariyati olifta-olifta yoshlar edi. Bir vaqt qarasam, to'r tomonga tutib qo'yilgan parda ochildi. Qarshisida bir supa ayon bo'ldi. Uni sahna deyisharkan. Baxtsiz kuyov degan tomosha ko'rsatishdi. Abdulla Qodiriy degan bir kimsa yozgan ekan. Shunday fojiali voqealarni ko'rsatishdiki, qotib qoldim. Dunyoni unutib yubordim. Go'yo shu dahshatli voqealarning ichida o'zim ham yurganday bo'ldim. Ko'zlarimdan tirqirab yosh chiqib ketdi. Men hayron bo'lib, angrayganimcha qiziqib tinglayman. Artistlarning hammasi havaskor, yosh erkaklar, lekin bir ikkitasi xotincha kiyinib olgan, kulib yuboradi Abror. Ovozlardan bilasan erkak ekanini. Hammasi oldi qochdi gaplarda, deydi usta Karimga suv purkab. Turmushda har bir fojiali, dahshatli voqealar bo'ladiki, ko'p ko'rganmiz. Qani jiyan, bitta suv olib kelchi, uzatadi menga sopol kosani. Dik etib turaman-da, hovuzga chopaman. Hovuz yaqin, guzarning o'zida. Kosaga limmolim suv to'latib, do'konga qaytaman. Shu payt ustaning oshnasi, tramvay ishchisi men bilan oldinmi ketin do'konga kirib keladi. Ust boshi yupungina, 30-35 yoshlarda u. Ovozini hamisha baralla ko'tarib gapiradi. Hozir ham eshikdan kirib so'rashishi bilanoq nimanidir ustaga baqirib gapira boshlaydi. Abror jimgina chok tikmoqda. Uning allaqanday xayol og'ushida o'tirganini yuzlarining, ko'zlarining ifodasidan bilaman. Ishim piyon bozorda, deydi ustaning oshnasi. Tramvayning izini hali qarasangiz u yoqqa, hali qarasangiz bu yoqqa ochib turaman. Tramvay yo'lining kalidi menda, deng, kuladi usta. Topdingiz usta. Sal xayol uchsa bormi? Tramvay bu izga emas, u izga uradi ketadi. Ana shunda ko'rasiz qiyomatni. Ilohim, ko'rsatmagay u kunni, deydi u. Ko'zlarida bir zum vahima ko'rinib ketadi. Lekin nihoyat ehtiyotlik zarur.
Hunarım chakki emas, ammo moyana qurg'ur ozroqda. Mayli, amal taqal qilib jo'jalarimning rizqini topib turibman. Tramvay haydovchilar, pattachilar mendan tuzukroq oladi chaqani. Lekin tramvaydan keladigan foydaning 10dan 9i xo'jayinlarning hamyoniga tushadi. Tushundingizmi? Men shirach qoraman. Ipni mumlayman. O'zimcha gapning mag'zini chaqib o'tiraman. Namozgardan keyin uyga yuguraman. Yuragida tuyg'ulari, hislari ko'p edi Abrorning. Ko'pincha chuqur xayol og'ushida, go'yo o'zi bilan so'zsiz gaplashayotganday jim ishlardi u. Maktabdan bo'shashim bilan doim baland masjidga tushaman. Guzarda tirikchilik, qimmatchilik, ayniqsa arpa bug'doyning narx-navosi haqidagi gaplar, xullas hayotiy voqealar serob edi. Baland masjidda sartarosh ko'p. 50 yoshlarga yetgan, gapga usta qiziqchi bir sartaroshning do'koniga kiraman. Nima qilib zerikib o'tiribsiz? Savdo kasotmi? So'rayman men yoniga o'tirib. Sartarosh "Oy!" deb uzoq kerishadi va "Voy voy belim ey!" dedi. Bir oz sukutdan keyin gapiradi. "Og'ayna, tirikchilik og'ir. Uyda hech vaqo yo'q. Arpa nonga muhtojmiz. Olamning ishi shunday pachava." Men unga hayron va xomush tikilib o'tiraman. Keyin sartarosh jiddiy so'zlay boshlaydi. "Ey, menga qara. Domlang tushkur, g'oyat mutassib. Gursoqta kishi. O'qitishlari qanaqa? Juda eskicha hammasi. Topdingiz. Lekin o'qi, tentak. Ruscha o'qi, rus tilini o'rgan, foydasi bor." Ovozini juda pasaytiradi. Yer egalari, zavod fabrika xo'jayinlari ish qilib, Turkiston boyonlari va'zu nasihatlar bilan muvaqqat hukumatni pesh qilib, xalqni xo'p aldayapti. Petrogradda hukumat arboblari kupets fabrikantlar urushni g'alaba va zafarga qadar davom ettirmoqchimish. Zolimlar. Shunday uka, zamon qaltis, ser tashvish. Sartarosh kichkina qovoq chilimni olib, qutichadan bir chimdim tamaki tashlaydi va gugur chaqib, kuldiratib uzoq-uzoq tortadi. Bo'g'ilib yotaladi. Echki soqolini tutunlar tarab o'tadi. Kir dastro'mol bilan ko'z yoshlarini artadi. "Og'ayni chalish. O'tgan ketgandan gapir." To'satdan kulib qo'yadi sartarosh. "Yog'liqqina. Quling o'rgulsin, moshkichiri yegim kelyapti. Lekin go'shti bo'lmasa ham mayli. Yuziga achchiq piyoz sepilgan bo'lsa bas. Hay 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 hay. Moshkichiri jon." Sartaroshning yuzi yana birdan jiddiylashadi. "Ertangining qish tushadi. Bechora xalqning usti yupun, sufrasi qoq. Holi nima bo'ladi, ukajon?" Sartarosh kuyunib o'zining, xalqning kulfatidan uzoq shikoyat qiladi. Men ham uncha-muncha so'z qotib qo'yaman. Keyin mayda-chuyda gaplarga o'tamiz. "Amaki, menga kostyumshim juda yoqadi. Ba'zi yigitlarda ko'rib havas qilaman." Sartarosh kuyunib o'zining, xalqning kulfatidan. "Orzu havasing katta-ku, voy voy. Katta bo'l, mol topar bo'l, zamonaga qarab kiyaverasan. Ammo esingda tursin. Kostyum uzunroq bo'lishi kerak. Uzun kiyish yaxshimi?" "Yo'g'e, yarashmaydi. Uzun kamzul qolib ketgan amaki. Rasmi uzun kiyish qadimdan qolgan. Savlatli, musulmonliging bilinib turadi." Do'konga soqol oldirgani bir kishi kelib qoladi. Sartarosh o'rnidan chaqqon turadi. "Ey, og'ayni. Bormisan? Tirikmisan? Qalay? Nemislar zo'rmi yoki ruslar zo'rmi? Rabochiylarning holi qanday gapir?" dedi uni o'rindiqqa o'tkazib. Yelkasiga sochiq tashlaydi va sochini suv bilan ishqalab ivita boshlaydi. "Ey do'stim," dedi mo'ylovi uzun, ko'zlari quvgina, 30 yoshlardagi yag'rindor kishi. "Nikolay yiqildi. Olam guliston bo'ldi. Ozgina qoldi azobi uqubatning barham yeyishiga. Nuqul xandaq akob qazidik. Rosa jonga tegdi. Ishqilib omon eson qaytdik." Sartarosh uning sochini ishqalagancha gapiga quloq soladi. "Urush qursin, jonga tegdi-ya, ey!" deydi sartarosh qo'llari ishqalashdan tilmay.
narx navoni ko'rmaysanmi? Rost, rost haddan tashqari oshib ketyapti, deydi sartaroshning tanishi. Lekin frontga borib, rabochiylar bilan so'zlashib, turmushning qadrini bilib keldik. Sartarosh hayron bo'lib, bir oz og'zini ochib qoladi va deydi: "Balli inim, balli. Haqiqat bir kun oftobday yarq etib chiqadi. Ammo inim, islom dinimizda Muhammad ummatimiz. O'qdingmi, inim Mirkarim?" Mirkarim kulib qo'yadi. Sartarosh zaq bilan kuladi. "Xalqimiz uyquda", dedi Mirkarim o'ylanib. "Dunyoni, hayotni yaxshi bilishi kerak." Sartarosh Rusiya dehqonlari hayotidan, qishloqlardagi hol-ahvoldan so'rab, sekin bismilloh degancha ustarani Mirkarimning boshidan chaqqon yugurtira ketadi. To'satdan Turg'unning to'rt parcha taxtadan qoqib, suqib ishlangan omonatgina aravachada changday mayda xoka ko'mirni qayoqdandir terlab pishib surgab kelayotganini ko'rib qolaman. Yugurib oldiga boraman. "Og'ayna, nima gap?" Turg'un to'xtab, terini yengi bilan artadi. "Tirikchilik, go'ruddan kelyapman." "Otamning oshnasi berdi bu ko'mirni, ammo tekinga tushdi hisob. Saharda ketganimcha endi kelyapman. Juda qorin ochdi. Hali tuz totganim yo'q. Men Turg'un boyaqishga achinaman. Ko'mir iskalat uzoqmi, ha?" deb so'rayman. "Vokzalning oldida. O'ldim, charchadim. Aftimning kuyasini ko'r. Bas, bas. Menga ber aravangni", deyman va og'ir yukli zilday aravani zarang siljitib, ikkovimiz govkushga ravona bo'lamiz. Oybek. Bolalik xotiralarim. Tush. Isqlaganimdan ko'ylagimni yechib tashlaganman. Qo'limda tol shoxidan ishlangan, ovozi quloqni yirtadigan o'tkir xushtak. Uni bor hunarimni ishlatib havas bilan yasaganman. Yura-yura zerikib oq masjidga, bobomnikiga boraman. Do'konda bobomning o'rni bo'sh. Xalfalar issiqdan ko'ylakchan bo'lib, maxsi tikib o'tirishibdi. Shogirdlardan so'rayman: "Buvam qani?" "Buvang kasal. Bilmadim, ichi og'ribdimi?" javob beradi birisi. Yugurib ichkariga kiraman. Bobom hovlida, olma tagida yoyilgan namat ustida yotibdi. Shoshilib xushtakni lippamga qistiraman. "Buva, nima bo'ldi sizga?" so'rayman yoniga cho'kkalab. Bobom ko'zini ochadi. Mehribon tovush bilan deydi: "Tobim qochdi, bolam. Bilmadim, haroratim baland." Yana ko'zlarini yumib oladi. Men qayg'urib bobomga termilaman. U sap-sariq, ko'zlariga qadar sarg'aygan. Buvim ayvonda non yasab o'tiribdi. Uning qovog'i osilgan. Men asta buvimning oldiga boraman-da, jiddiy holda shivirlayman: "Buvamning mazasi yo'q. Tog'amga ayting, tabib olib kelsin." Buvim kulchani yasay turib xafa qoldi, deydi: "Allohning ishi, taqdir. Tuzalib qolar buvang. Gavdasi pishiq odam. Rahim kelsin, tabibga yuboramiz. O'z bilgimcha turkona dori berdim. Ilohim shifo bo'lsin." Bobomning oldiga qaytib kelaman. Harorati tag'in ham oshganday porsillab yotadi. Jim, termilib yonida o'tiraman. Bobom ko'zlari yumuq, goho behushday alla nimalarni shivirlab qo'yadi. Go'kishga onamning oldiga yuguraman. "Tez chiqing. Buvam betob. Juda qattiq kasal. Ko'rpa to'shak qilib yotibdi." Onam dovdirab qoladi. "O'tgan kuni chiqqanimda do'konda tuppa tuzuk ishlab o'tirgan edi", deya shoshilib nimchani boshiga iladi-da, narvondan chiqib tomma-tom oshib ketadi. Ayvonda xomush o'tiraman. Xayolim bobomda. Bobom hali baquvvat, g'ayratli, balki 90ga, 100ga kirar deb o'zimni ovutmoqchi bo'laman. Kenjatoyimiz Shafoat qizlar bilan hovlida o'ynab yuribdi. Katta buvim hovli o'rtasiga qator qo'yilgan 3ta sandal kursida, ko'rpada shol bo'lib yotibdi. U 80ga kirgan.
Buvim yalinib yolvorib qizlarga piyolasini uzatadi. Oppo qizim, yaxshi qizim, ariqdan muzdek suv olib ber. Qizlar hammasi duv etib buvimning oldiga kelishadi. Menga bering, menga bering deb piyolani talashadilar. Zerikkanimdan ehtimol ko'ngil g'ashligidanmi uydan siyoh qalam va qalin qog'oz topib olib chiqaman. Men har vaqt tanish sartaroshning do'konidagi devorga qoqilgan Abu Bakr, Ali, Usmon, Umar deb xush xat bilan yozilgan, rang-barang naqshlangan lavhni tomosha qilardim. Qamish qalamni siyohga botirib, diqqat bilan qog'ozga mukka tushganim holda urina-urina o'shanaqa lavha yozishga kirishaman. Oqshom tushadi. Onam tag'in tomma-tom qaytib keladi. Shoshib o'choqqa olov yoqa boshlaydi. Men bo'lsam, hanuz sahobalarning ismlarini xushxat qilib, asta chizmoqdaman. Onam oshxonadan turib qichqiradi. Chiroqni yoq. Yer yutmagur. Bas qil xatingni. Hozir. Sabr qiling. Juda yaxshi chiqyapti. Mana. Mana bitta. Deyman qog'ozdan boshimni ko'tarmay. Ko'chada bolalar bilan nimadir o'ynab yursam, birdan onam oq masjiddan yig'lab keladi. Bechora otam dunyodan o'tdi. Men bir zum qotib, bo'zrayib qolaman. Rostdanmi? Qaltirab so'rayman. Bir pasta xazon bo'ldi. Buvangdan ayrilib qoldik. Xong-xong yig'laydi onam. Tezroq kiyimlaringni kiyib chiq. Men ham xo'ngrab yig'lab yuboraman. Yig'lab yurib tez kiyina boshlayman. Ton ustidan belbog' bog'lab, oyoq yalang onamning oldiga tushib, oq masjidga yuguraman. Eshikka yetganimizda ko'zlari qizargan xalfa shogirdlar bilan boshlarini quyi solib masjiddan tobut olib kelayotgan bir necha odamni ko'ramiz. Men eshikdan dod deb kirib boraman. Buvim yig'lab tingan, ko'zlari yosh, siponamo o'tiribdi. Tog'am, qarindoshlar, qo'ni-qo'shnilar yig'ilgan. Xafa. Bobom uyda, ko'rpa ustida, ko'zlari yumuq, uxlaganday yotibdi. 3 kungina xasta yotgan bobom. Qayerda eding? Mana, buvang olamdan o'tdi. Rahmatlikning juda ham erka toyi eding. Mana yotibdi nuroniy pok buvang, dedi tog'am yig'lab. Mening shunday o'pkam to'lib ketadiki, o'zimni bobomning ustiga tashlab, o'krab yig'layman. Peshinga yaqin bobomni olib yo'lga ravona bo'lamiz. Onam bo'zlab yig'laydi. Eshikgacha yig'lab chiqadi. Tog'am, qarindoshlarimiz hammamiz yig'lab boramiz. Xalq qalin. Bobomni qo'lma-qo'l olib ketmoqda. Men boshimni yerdan ko'tarmay qattiq xafa ketmoqdaman. Yig'idan tomoqlarim bo'g'ilgan, ko'zlarim shishgan. Bobomni g'oyat yaxshi ko'rardim. Shu topda har narsa bir-bir xayolimdan o'tadi. Bobomga taalluqli xotiralarim, bobomning so'zlari hozirgina aytilgandek quloqimda yangraydi. Uning o'lganiga hech ishongim kelmaydi. Hayajonda ketmoqdaman. Qancha-qancha xotiralarim bor. Chorshanba bozorlari, Maxsi bozor. Shovqin suron ichidan samovarga chiqib, issiq non, ozgina murabbo bilan ikkimiz gangir-gungir choy ichib o'tirardik. Yangi bozorga borib kelganimda bobomning do'konida o'tirib, unga gapirardim. Cho'li biyobonlar, dashti sahrolar haqida, o'pqonlar, baland tog'lar, xullas hammasi haqida oshirib-toshirib gapirardim. Ovchilik, to'rlar haqida zavq bilan gapirib, ajoyib voqealarni so'zlab berardim. Ayniqsa, bedana ovi haqida maroq bilan toshib gapirardim. Bobom ishdan boshini ko'tarmay, Karimni kova bilan taq-taq urib, "Ha-ha, voy-voy. Tavba. Gapir o'g'lim. Yurdingmi Qozoq cho'llarida? Qani gapir. Ovullar, Qozoq hayoti, uzoqlardan gapir," derdi kulimsirab. 90 yuzga kiradi deb orzu qilgan bobom 62 yoshida vafot etdi. O'zi semiz, gavdasi pishiq odam edi. Mozorga boramiz, men go'rga yiqilguday yaqin turaman. Bobom kafanga o'ralgan holda bir zumda ko'z o'ngimdan yo'q bo'ladi. Lahzada tuproq uyilib,
go'r paydo bo'ladi qoladi. Munkar nakir qorong'i go'r ichiga kirgandir deb o'ylayman. Titrab ketaman. Bobom doim Allohga sig'inardi. Pok edi. Munkar nakir yaxshi so'roq qilar deyman ichimda. Qabristondan namozgorga yaqin qaytamiz. Yig'lab uyga kirarkanman, buvim meni quchoqlab qarshi oladi. Yig'lama bolam. Taborakni o'qi, dedi yelkamga qoqib. O'tirib, taborakni o'qiyman. Yosh ko'nglim birinchi marta hasratga to'lib ketadi. Keyin jim o'tirib, uzoq xayolga berilaman. Bobom butun xotiramda, fikrimda. Juma kuni meva to'kin. Ayniqsa sersuv va xilma-xil uzum ko'p. Qora janjal, bedona, sohibi, dili kaftar, buvaki, xullas bularning navi behisob. Ko'zim o'ynaydi, ammo mulla jiring yo'q. Piyoda Oqtepaga amakimning bog'iga jo'nayman. Ko'cha chang, bilq-bilq tuproq, yalang oyoq tuproq kechaman. Chaqqon va chayirman, bir lahzada g'izillab Oqtepaga yetib olaman. Toji buvi gumbazday bo'lib tomda mayizlarni yig'ib yuribdi. Darro-narvondan tushadi va quchoqlab o'pib ko'rishadi. Ish ko'p. O'tin kestik, o'riklarni butadik. Yaqinda uzumdan shinni pishiramiz. Boqishgani kelasanmi? Deydi kulib. Shaftoli va uzumlarga ko'zim yuguradi. Toji buvi bo'lsa meni oldiga o'tkazib, buvim, oyim, ammam va boshqalarni so'rab zeriktiradi. Ancha ezmalikdan keyin nihoyat pichoq olib, paqir ko'tarib ishkomga kirib ketadi. O'tirsam, bitta qo'shni bola kelib qoladi. Mana, zaxcha oling, yaxshi qush. Xo'p, sayraydi dedi menga qo'lidagi qushni ko'rsatib. Men quvonib ketaman. Qani ko'ray? Deyman qushni qo'limga olib. Bunga ozgina go'shtni oq yem qilib berib turasiz. Yaxshi yeydi. Vaqtim choq bo'lganidan bolani quchoqlab olaman. Keyin qushning ustiga ehtiyot bilan tog'ora to'nkarib qo'yaman. Toji buvim chelak tagida uzum olib keladi. Nonga uzum qo'shib, ishtaha bilan yeyman. Qorin to'ygandan so'ng gasht qilib ko'chaga chiqib ketaman. Uzoq yuraman tentirab. Har yer har yerda boylarning paxta dalalari, avji paxtaning ochilgan vaqti. Qarollar va chorakorlar hammasi paxta termoqda. Yura-yura samovarga chiqib qolaman. Samovarda odam qalin. Bir boy karavotda kerilib, mag'rur o'tiribdi. Qoshlari baroq, gavdasi dumaloq, baqbaqasi bo'yniga sig'maydi. Ko'r bo'lgur, boqdim, osh berdim, kiyim berdim, deb kimnidir so'kmoqda. Men u yoq bu yoqqa qarayman va chetda yakka o'tirgan qarolni ko'raman. Gavdasi pishiq, ammo juda og'riq. 30 dan oshgan u, yuzida ajin, ust boshi kir, yamoq. Allohdan qo'rq, mo'min qobil odam eding, birdan aynading. Buzuqi xoinlarga ergashdingmi? Qarolning rangi quv o'chib, g'azabdan oqarib ketgan. Ko'zlarida kin va g'azab yonadi. Bas, yuvindi ichib, azobi uqubatda, mashaqqatda yurdim. 8 yil bo'ladi dargohingizga kelganimga. Boy aka, har kuni ish, doim ish. Ot arava, ekin tikin, paxta ter, bedavor. Hammasi yelkamda. Insofi yo'q, deydi odamlarga qarab qarol. 3-4 kundan beri qayoqlarda daydib yuribsan. Xo'sh gapir. Rusiyadan qaytganlarga qo'shilib, o'ris masteravoylarga uchrashib, majlisbozlik va asxonlik qilib yurgansan, ablah. Hammasini eshitdim. Dindan chiqdingmi? Boy odamlarga qaraydi. Astagfirullah. Qarol o'rnidan irg'ib turadi-da, juldur kamzuli etaklarini qoqib, taxtaga o'tiradi va choy chaqiradi. Boy aka, so'kdingiz ham, kaltakladingiz ham indamadim. Churq etganim yo'q. Mayli. Ammo qilgan jabru zulmingizning jazosini tortasiz bir kuni. Albatta adolat bir kun yuzaga chiqadi. Lekin boy aka, bo'ldi. Haqimni bering. Boy unga quloq solmagan bo'lib, yonidagi bir ikki ulfatlari bilan gaplashib o'tiradi. Bir ozdan keyin qaroliga hazillashib dedi. Kechdim gunohingni. Chirog'im, ishga jo'na. Kulimsiraydi boy. Xoinlar bilan yurma. Bas. Jo'na dalaga.
Paxtaning avji vaqti. Qish kelib qoladi. Ozgina popsada bu. To'g'ri yo'lga solmoqchiman, dedi ulfatlariga qarab. Samovardagi kambag'allar, qarollar to'da bo'lib, choy ichib shivirlashib o'tiradilar. Bo'ldik. Kuchimizni xo'p to'kdik, bas. Endi dalangizda o'zingiz ishlang. Siz ham bir terlab ko'ring, shunda bilasiz, dedi boyning qaroli. Boy jahldan oqarib ketadi. Zoti past, ablah, sharaq-sharaq pul berdim. Buning qaranglar so'zini. Qarollardan biri boyga qarab muloyim gapiradi. Boy aka, insof qiling. Bu boyaqish 8 yildan beri sovuqda, qorda, yomg'irda, jazirama, saratonda halol mehnat qilib keldi. Tinmay mashaqqat chekdi. Ehtimol uncha-muncha pul olgandir, ammo sizda haqqi ko'p. Qani, bir hisobini qilingchi. Boy istihzo bilan kuladi. Eha! Qozilar ko'p ekan, tushundim. Ko'ramiz. Haqqi qolmagan menda. Bir chot qoqsak, ma'lum bo'ladi, qo'yadi. Men bu hodisadan hayron qolib, bir chetda quloq solib o'tiraman. Odam qalin. Samovarda ot arava ko'p, ammo janjal tobora qizishadi. Tortishuvdan zerikib, boqqa jo'nayman. Toji buvim mashhurda qilgan ekan. Fasl go'zal, tarvuzlar sirob, dala joy, havo yaxshi. Mashhurdani ishtaha bilan uraman. Innaysigin boyagi tog'orani qidiraman. Tog'ora qani? Qani zaxcha? So'rayman shoshib toji buvimdan. Ah, dedi g'alvirda mayizni tozalab o'tirgan toji buvi. Bilmadim, xabarim yo'q. Bolalar olib ketishgandir-da. Xafa bo'lib ketaman. Darro qo'shni bolaning bog'iga yuguraman. Bilmadim, xabarim yo'q. Qo'lingizga berdim-ku. Tuhmat qilmang-ge, dedi bola ranjib. Bolalar yurganida toji buvimning bog'ida. O'shalar olib qochishgandir. Bo'shashib qaytib chiqaman. Toji buvimga qarashib, mayiz turshaklarni xaltalarga yig'aman. Kech bo'ladi. Xayr ma'zur qilib shaharga ildam yo'l olaman. Guzarda tuyalar, otlar, izvoshlar serqatno. Yangi shahardan kelayotgan avtomobil eski shahar tomonga g'izillagancha o'tib ketadi. Angrayib orqasidan qarab qolaman. Yaqindan beri har zamonda shu avtomobil o'tib turadi. Boqqonlardan biriga qarab qo'yaman. Ko'rdingizmi? Ajoyib, hikmatli narsa. Boqqonlar kulishadi. Bu avtomobilni Petrograddan janobi Kerenskiy yuboribdi, deydi ulardan biri. Ichida o'tirgan hammasi xotin-ku? Bittasi erkak xolos. Generalning xotinlari hammasi, dedi boqqol kulib. Ikki boqqol va men uzoq tortishamiz. Yo'lkada ikki yoshgina o'spirin, olifta namo birisining qo'lida kitob. Nima haqdadir bahslashib bormoqdalar. Tikilib razm solsam, tavalloning kitobi. Ey mulla aka, qatdan oldingiz bu kitobni? So'rayman ergashib. Yigitchalar kulishadi. Novcharog'i to'xtaydi. Ha bola, maktabda o'qiysanmi? Mashhur shoiri ajib Tavallo janoblarining yozgan kitobi bu. Ammo turmushning fajiy voqealaridan ibratli lavhalardir. Jaholat va zulmatni hayotimizni yozgan bu shoir, deb hamrohining orqasidan oshqadi. Yugurib hovliga kelaman. Onam jiyak tikib o'tiribdi. Birovdan eshitdim. Tavallo juda yaxshi ibratli baytlar yozarmish. Ey qoch nariga. Har kun bir mashmasha topasan. Turmushning mashaqqatini bilmaysan. Berardim-ku, pul o'lgur yo'qda. Qoq bo'lib o'tiribmiz. Isa akam tog'am yoniga kirishib, maqsadiga boshlagan edi. Undan yalinib yolvorib, axir 50 tiyinmi, 1 so'mmi olaman-da, Hadraga yuguraman. Hadradagi tramvay to'xtaydigan joyda kichkina kitob do'konchasi bor. Do'konchada kitoblar ko'p. Ular orasida Avloniyning she'rlari, Oyina jurnali, 1-chi, 2-chi, 3-chi sinf darsliklari, Munavvar qorining namoz, roza va axloq haqidagi nasihatlari, Samarqandning mashhur domla Vasli janoblarining she'rlari, Hamzaning milliy ashulalari, kuylari, mashhur shoir Sirojiddin Maxtum Sidqiy Xandaqlining Toza Hurriyat kitoblari turibdi. Qani pul bo'lsa-yu, hammasini olsam. Amaki,
menga ravnaq ul islomni bering. Ana turibdi tavallo majmuasi, deyman kitob furushga. Sovuqqina, badbashara ammo olifta namoz sotuvchi polkadan kitobni olib oldimga tashlaydi. Kitobning narxini qarayman-u, bor pulimni sotuvchiga tutqazib uyga yugiraman. Ayvonda muktishib tavalloning she'rlarini o'qishga kirishaman. Hajviy she'rlarida eski odamlarning to'y hashamlarini xo'p tanqid qilgan. Ko'pgina she'rlarida hayot lavhalari, manzaralari yaxshi tasvir etilgan. Menga juda qattiq ta'sir etadi. To'y u bazmlar, boylarning fisqu fujuri, xalqning savodsizligi, tramvayga chiqib tushishdagi tartibsizliklar, tomosha bog'lar, sopqon aravalar to'g'risidagi har xil o'tkir iboralar menga g'oyat ta'sir qiladi. Ayniqsa maktab masalasi, teatr haqida, yoshlarning birinchi marta teatr qo'yganlari Behbudiyning Padarkush nomli asari, fojiyani sahnaga qo'yganlari haqida yozganlari g'oyat ta'sirli. Padarkushni men g'oyat chuqur hayajon bilan o'qidim. Umuman aytganda, tavallo menga juda yoqdi. O'qidim. Diqqat bilan berilib o'qidim. Lekin menga ba'zi she'rlari yuzakiroq ko'rindi. Ammo hajvlari o'tkir, so'zlari yurakdan aytilgan, samimiy edi. Eshikdan Turg'un kirib keladi. Xo'sh, nima qilib o'tiribsan? Yana she'rmi? Bas, yur, guzarga tushamiz. Men kulaman. qo'y, ertaga tushamiz. Tavalloni eshitganmisan? Xurofot va jaholat, eski odatlar, bid'at ishlar hammasini qotirib yozibdi. Turg'unning jahli chiqadi. O'rtoq yur, chopib o'zishamiz. Bu narsa polvonning ishidagi zo'r ish. Xo'p o'rtoq, ertaga. O'tir, shu kitobdan o'qib beray, xo'pmi? She'rning yaxshisidan o'qiymi? Deyman kitobni varaqlab. Qani, o'tir. Qovog'i soliq holda Turg'un ayvonning chetiga omonat o'tiradi. Men hayajon va maroq ko'tarinki ruh bilan bir she'rni o'qiy boshlayman. Yoshlar, bugun bilingiz, himmat, g'ayrat qilingiz. Maktab sari yuringiz, o'tmasin oy yilingiz. Ko'chada yurib bekorga, bedona kaklik boqarga, chiqishib samovarga o'tmasin oy yilingiz. Belbog'ni katta boylab, orasiga pulni joylab, qaboq eshigin poylab o'tmasin oy yilingiz. Elni ko'rib uyalmay, bir zarra ibrat olmay, tramvaydan tusholmay o'tmasin oy yilingiz. Ko'zlarni emdi yoshlang, piva aroqni tashlang, yoshlarni yo'lga boshlang, o'tmasin oy yilingiz. Bizlarni Avrupada yurgizmayur piyoda, ko'krak ochiq yaqoda o'tmasin oy yilingiz. Olamda bizmu tanho, ko'z bormu yoki amo, budir siza tavallo o'tmasin oy yilingiz. Qanayt, ma'qulmi? So'rayman she'rni tugatib. Tavallo menimcha zo'r shoir, deyman jiddiy holda. Turg'un diqqat bilan tinglab, mag'zini chaqib o'tirgan bo'lsa kerak. Ta'sirlanib gapiradi. Tramvay to'g'risidagisini boplab aytibdi. Juda do'ndiribdi. Tramvayda har xil fisqu fasod gaplar serob. Tavallo janoblari ham eshitganlarini yozganda, qiziq voqealar ochib yotibdi. Essiz o'qimadim-da. Mulla bo'lsam, hammasini qoyil qilib yozardim-a. Qani, yaxshisidan o'qi, dedi Turg'un joylashib, chordana qurib. Men kitobni varaqlab, ayrim joylarini avval ichimda o'qiyman, ko'zdan kechiraman. She'rlar rangdor, jonli, tili o'ziga xos, ravon. Men ibrat bog'inda she'rini o'qiy boshlayman. Yoz fasli oq badanlar, oq kiyimlar kiysalar, paxtalikni tashlamay, yelkaga chiqqan yog'imiz. Uch qabat kamzilni ustidan yana bir kattakon, bog'labon mahkam qilib 8 quloch belbog'imiz. Ko'tarib ishtonni tizdan yuqori, ko'krak ochiq, ko'rsatib ko'krakda jun necha semiz qursog'imiz. Turg'un zavq bilan qotib-qotib kuladi. Ibratomuz kulgili gaplarni takrorlab qo'yadi. She'rlar unga yod bo'lib qoladi. Birdan chuvvoz ko'tarib, hovliga bolalar kirib kelishadi. Ana, qaranglar, ona boshi Turg'unning ahvolini. Uning ham dardi kitob bo'pti, eshitib mazza qilib o'tiribdi, dedi Ahmad kesatib. Turg'un bolalarga imo qilib menga: "O'rtoq, bas qil.
kitobni yig'ishtir. Ertaga o'qiymiz, xo'pmi? deydi-da, o'rnidan chaqqon turadi. Dadam sahroda 4-5 oyda bir keladi. 3-4 kun turgandan keyin yana dashtga qarab jo'naydi. Shuning uchun ham xotinlar uyimizga hamisha biri kirgan, biri chiqqan. Kampir Otin bibi juda mahmadona, so'zga chechan, bilag'on xotin. Uning eri Xumsonda boqqolchilik qiladi. Otin bibi gapni juda do'ndiradi. Qarindoshlarimga borgan edim. Gap so'z ko'p, dedi u jiyak to'qib o'tirgan oyimga. Ishtamiz qani gapirsinlar, dedi oyim ishdan ko'zini uzmay. Qo'shnilar birin-ketin kirib, ancha xotin xalaj yig'iladi. Gap so'z avjida. Rohat kelinoyi bijillab, eshitganlariga qo'shib, chatib uzoq gapiradi. Uzun Sara so'zamol kampir. Pir xizmatida turadigan zikirchi xotinlarning bilarmoni, ona boshisi. Pirim aytdilarki, zamon og'ir tahlikada. Ehtimol dajjal chiqar. Toat ibodatda bo'linglar. Nazir niyoz qilinglar dedilar. Otin bibining jahli chiqadi. Qizarib, bo'zarib yana gapira ketadi. Go'yo ikkisini qo'yib yuborsangiz-u, xorozday patir-putur tepishib, bir-birining patini yulsa. Men xotinlarning gapiga kula-kula quloq solib o'tiraman. Gap-gap qiladigan ishinglar yo'qmi? Qurib qolganmish? Juvoskashlarda yakkash g'ir-g'ir gap aylantirasizlar, deyman tegajaylik qilib. Otin bibi va qo'shnilarimiz meni haydaydilar. Aylanay, tur, ko'chaga chiq. Xotinlarning ichida o'tirma. Agar men sen bo'lsam, ko'chadan beri kelmasdim, deydi istehzo bilan Rohat kelinoyi. Men bir ikki g'ijirlashib ko'chaga jo'nab qolaman. Qarshimdan Turg'un chiqib keladi. Ko'rinmaysan? Yur guzarga, deyman. Turg'un ohista shivirlaydi. Folbunga borgan edim. Mashhur, juda topqish xotin deyishadi. Oyim injiq namo kasal bilasan-ku, folbin yaxshi-yaxshi ovqat ber, tuzalib otday bo'lib ketadi, dedi. Ey o'rtoq, hamma kasalning davosi ovqat. Oying yaxshi ovqat yesa, tuzalib otday bo'lib ketadi. Ey qayoqda? Oyimni qul folbin deydi. Turg'un va men ikki qadoq go'sht ko'tarib, ularning hovlisiga kelamiz. Yaxshi go'sht, dedi Turg'un. Ko'r, tushimda ko'raman bunday go'shtni, kuladi u. Lekin folbin norin qildirib olib ketadi uyiga. Ne keyin tovuq so'ydik. Bozordan otam olib kelgan edi. Semiz tovuq. Ozginasini oyimga berdi-da, qolgan hammasini folbinning o'zi oldi. Tog'amning uyiga folbin kelganda ham qo'y so'yishgan edi, hammasini olib ketgan. Lekin u folbinni juda zo'r mashhur deyishadi. Eshitdim, yaqinda o'libdi. Qani bu folbinni ko'raylik-chi? Uyda o'tiribdi, dedi menga shivirlab Turg'un. Men oyoq uchida yurib ayvonga chiqaman va sekin derazadan qarayman. Bemor to'shakda yotibdi. Ko'rpasi ustida bir dasta tol xipchin. Bemorning boshi bog'langan. Folbin qarshisida childirmani gumburlatib, sirli bir maqomda chalmoqda. U imlab, atrofiga alanglab, sirli nidolar bilan parilarni chaqirmoqda. Folbin ingichka, uzun qop-qora xabashday, ko'zlari g'alaynamo, sirli qiyofadagi yuzi qat-qat tirish, ustidagi kiyimi qora, peshona bog'i ham to'q jigarrang. Men uning haybatidan cho'chib ketaman. Nazarimda shaytonga o'xshardi. Turg'un sekin oldimga keladi. Qalay folbin? Bachchag'ar o'lgunday sovuq, badbashara, shaytonga o'xshaydi. Oyim yalindi. Uyini qidira-qidira katta jarning yoqasidan topdim. Hovli xuddi to'qayga o'xshaydi. Qop-qorong'i. Hammasi chakalakzor. Har biri eshak tegiladigan 3ta it zanjirda. Badburush, zo'r itlar. Qo'rqib ketdim. Supada bo'lsa, 3 og'ayni hammasi nashavan, qimorboz, takasaltang. Og'izlardan chilim uzilmaydi. Folbinning o'zi yo'q ekan. Hozir keladi, chilim tut. Bir pas kut, deyishdi. Qarta o'yin bor-ku, bilasanmi? Hammasi qarta o'ynab o'tiribdi. Bu ham qimorning kattasi-da. Nihoyat folbin ham tugun-tugun narsalarini ortib-tortib qayoqdandir keldi. Yalinib yolvordim kampirga. Kampir supada o'tirib, avval Jovan Mark bo'lgurlar. Qimorlaring qurib ketsin. Yig'ishtir, deb o'g'illarini urishdi. Keyin menga qarab, ana unisi 32 da. Anavi shayton 28 da. Manavi qo'qlikkinam 25 ga to'ldi. Lekin hammasi ishyoqmas, tekinxo'r.
Sulu sulu kızlar ko'p. Hammasi jon deydi-yu, lekin bu la'natlar bo'ydoqlikni yaxshi ko'radi, dedi ezmalanib kampir. Kampir ey, vaqti soatida bo'ladi har ish. Mayli. Men ehtimol toq o'tarman. Xohlasa kenja toyini uylantiraver. Popuk dayini top, dedi bittasi. Keyin ikkinchisi. Aya, kichkinani uylantir. Bu olifdan ammo bachchag'aring sho'x, dedi. Yon boshlab yotgan kichkinasi bo'g'ilib gap boshlaydi. Aya, kichkinaman-ku, chaqaloqman-ku. Lekin ona, yaxshi qiz, yoqadagi qunduz degan maqol bor. Shundaqasini topsangiz mayli. Yo'q demayman, ammo ayajon, sizni boshimda ko'tarib yuraman. Lekin sharti shuki, har kuni mulla jiringni cho'ntakka to'kib turasiz, deb tirjayadi erka toya. Folbin nosni burniga tiqib, apshu, apshu deb aksiradi. Keyin to'ng'illab, men ketdim. Samovarni qo'yib, issiqqina sergo'sht palovxon to'ra bor. Mana u tog'orada yenglar, deydi. Shundan so'ng yo'lga tushdik. Shunaqa gaplar o'rtoq, turmushning g'alvasi. Ana folbin o'rnidan turdi. Vaysab ketdi ya. Voy ablahi, chir-chir aylanishini qara. Ajinaga o'xshaydi. Rost. U xuddi parilar bilan ruhlarni chaqirayotganga o'xshaydi. Vaysayapti. Ammo to'g'ri aytasan. Juda bahaybat, badbashara kampir ekan. Hammasi bo'lmagan gap, xurofot menimcha. Qara. Folbin oyimning ustiga minib oldi. Ko'ch-ko'ch deb imlayapti. Men folbinning tovushidan vahimam kelib, imoratlari past, to'kilib turganday omonat kulbadan qochib ko'chaga yuguraman. Maktabdan bo'shagach, guzardagi temirchining pastgina do'konxonasida o'tiribman. Temirchi og'riqqina, yuzini ajin bosgan, soqollari siyrak, terdan, olovdan qoraygan manglayi keng kishi. Yordamchisi polvon, gavdasi pishiq yigit. Qishu yoz egnida eskigina yirtiq kir chopon. Usta temirni cho'g'ga solib bolg'alaydi. Cho'zadi, yassilaydi, yana olovga soladi. Yigit esa tinmay dam bosadi. Usta ketmon, tesha, taqa, arava, mix ish qilib har xil ikir-chikirni boplaydi. Usta zerikib, o'tgan ketgan, oldi qochdi gaplar, turmushning qiyinchiliklari, tashvishlaridan gapiradi. Chirog'im, temirni Davud payg'ambar topgan. Simobda eritgan. Ha, olovning kishi yo'q. Qo'l quruq bilan ishi yo'q. Davud payg'ambar innaysigin omochga tish, ketmon yasagan, hamma ummatlariga bergan. U kishi katta usta bo'lgan. Ko'p hikmatlarning egasi bo'lgan. Bir pas sukut qiladi. Lekin maqol borki, buyurgan oshga tish tegar, yoz tegmasa qish tegar. Zamon o'zgarib turadi. Kambag'allar, ochlar, qashshoqlar bir kun kelarki, albatta yorug'likka chiqar. Sudxo'rlar, qorni katta boyonlar qilmishlarining jazosini tortar. Dunyoda adolat bo'lsa shunday bo'lar. Haqiqat, adillik jiyan zo'r narsa. Men ustaning gaplariga churq etmay quloq solib o'tiraman. To'satdan ustaning duradgor og'aynisi kelib qoladi. U novcha, soqoli moshkichiri, qoshlari o'siq, ko'zlari quvgina kishi. "Ey, qalay ishlar, ko'rinmaysiz?" dedi usta temirni bog'lashdan pichatinib. U nosni tuflab keyin ustaga deydi. "Gap ko'p. Ustalar jamiyati har kun yig'ilish o'tkazadi. Lekin ulamo hazratlari kofir, churchut, ablahlar jamiyatini quritish kerak, bo'lmasa ularni olomonga solamiz deb do'q qiladi. Ba'zi ulamolar nasihat qilib, oxiratning azobi yomon deb qo'rqitadi. Ulamo hazratlari o'z nafsini biladi-yu, ammo xalq g'amini yemaydi", dedi usta g'azabi qo'zib. "Zamonlar o'zgarib, ustalar jamiyati tashkil etiladi, menimcha. Yaxshi bo'ladi." Qayoqqadir chiqib ketgan yordamchining o'rniga dam bosib, ustaning gaplariga quloq solaman. Usta ketmonni qattiq bolg'alaydi. Ovozi baland masjidga qadar eshitiladi. "Qani gapiring. Masteravoylardan so'zlang. Zavod fabrikalarini, yer usularni xalqning o'ziga topshirsin deb majlis qilinganmish, to'g'rimi shu gap?" so'raydi temirchi. Duradgor ustaga yaqinroq o'tirib deydi. "Go'ritdan kelayotib, xiyobonda bilasan-ku, mashhur bog'
o'shaning oldida bir pas to'xtadim. Tumonat odam. Mastiravoylar minbarga chiqib va'z aytishyapti. Vaqtli hukumat yo'qolsin, boylarni qo'llab-quvvatlayapti. Zavod, fabrika, yer suv hammasi bizniki deyishyapti. Askarlar ham bisyor. Barisi "Maladets, ura!" deb ma'qullayapti. Ruscha bo'lgani uchun ko'p gaplarga tushunmadim. Buni ham yon verimdagilardan so'rab oldim. Men temirchining do'konidan chiqib, Govkushga jo'nayman. To'g'ri Turg'unning oldiga boraman. Qani, go'rtga chiqamiz. Turg'unga eshitganlarimni qisqa gapirib beraman. Onasi xomrayadi. "O'tinni yor, yer yutkur!" deb ayvondan baqiradi. "Hozir kelaman, oyijon. Ozgina ishim bor edi," deydi Turg'un va men bilan ko'chaga chopadi. Ko'chada bolalarning top o'yini qizigan payt. "Qani og'aynilar, go'rtga!" deydi Turg'un. Bolalar o'yinni tashlab bizga qo'shiladilar. Baland masjidga kelgach maslahatlashamiz. Tramvayga pulsi tushib bo'lmaydi. Pattachi ko'rsa, xo'p, uradi. Tinchgina aravaga osilish mumkin. Keyin ehtiyot bilan izvoshga osilsa bo'ladi. Bolalardan 6 kishi tanlaymiz. Boshqalarining mahallaga, uy-uylarga ketishlari kerakligini uqtiramiz. Birinchi uchragan aravaga Azam ikkovimiz osilamiz. Men vahimadaman. Turg'un bo'lsa, izvoshga osilgan. Turg'unning qulog'iga birdan charsillab qamchi tegadi shekilli, o'zini tappa yerga tashlaydi. Men "Arava tinch, bu yoqqa kel. Yaxshi ketyapmiz," deb sekin imlayman. Aravakash indamaydi. Ammo Turg'un yana bir boshqa izvoshga osilib oladi. Aravakash bizni sezib qolib, xipchim bilan o'xtalgancha shovqin soladi. "Shum takalar, yo'qol hammang." Azam ikkovimiz o'zimizni yerga tashlab, haytovur qutulib qolamiz. "Turg'un boy, xipchin qalay?" so'raydi Azam. Turg'unning qovog'i solinadi. "Sal tegdi-da." "Ha, senga xipchim tegmaganmidi?" Bir-birimiz bilan o'zisha-o'zisha yugurib shaxontovurga yetamiz. Hammamizdan sharros ter quyilmoqda. Bir do'konning oldida lahzagina cho'kib nafasimizni rostlaymiz. Turg'un bir aravakashga yalinib, aravasiga chiqib oladi. Azam va men piyoda ketyapmiz. Aravakash bizni yupatgan bo'ladi. "Chiroqlarim, yuk ko'p. Bo'lmasa sizlarni ham aravamga chiqarib olardim." O'rdiga yetib boramiz. Tor ko'prik chetida bizni kutib turgan Turg'un papiros chekib yo'taladi. "Machek!" dedi menga Turg'un. "Roza degan papiros. Bir ruschol chala chekib tashlagan ekan. Darrov ilib oldim." Azam papirosini Turg'unning qo'lidan yulib oladi-da, anhorga uloqtiradi. Bu yerda boqqonlar, qassoblar ko'p. Pastda samovar, oshxonadan kabob va go'sht kuydi hidi anqiydi. "Bu yog'i go'rit. Chegaraga yetdik," deyman men ko'prik chetiga o'tirib. Turg'un somsapazning do'koni tomonga qaraydi. "Somsa yaxshida. Bay-bay," dedi havas kelib. "Lekin katta bo'lganimda qarab turlaring, albatta oshxona ochaman. Ana shunda ko'ribsizlarki, mullajiring sharaq-sharaq." Azam o'choqqa o't qalab turadi. Musa ovqat tashiydi. Men xo'jayin bo'lib to'rda o'tiraman. Mening ishim faqat pul sanash bo'ladi. Qotirib tashlayman. Azamning jahli chiqib, Turg'unning yuziga tarsak tortib yuboradi. Turg'un alamiga chiday olmay, o'rnidan irg'ib turadi. Men o'rtaga tushib, ajratib qo'yaman. "Mahallada gaplashamiz," dedi Turg'un Azamga do'q qilib. Birdan qayoqdandir otliq askarlar paydo bo'ladi. Qovoqlari solingan soldatlar miltiq ko'tarib kelmoqdalar. Tramvay yo'lidan piyoda Aleksandrov bog'iga boramiz. "O'ris bolalar tutmasmikan?" dedi Azam birdan. Turg'un javob beradi. "O'ris bolalar yaxshi, bizga tegmaydi. Men bir kun go'ritdan qopda so'k orqalab kelayotgan edim. Har qadamda to'xtayman. Jiqqa terga botdim. Birdan ikkita o'ris bola uchrab qoldi. Rahmi keldi shekilli, qopni ko'rsatib, "Menga ber, bola," dedi. Hayron bo'lib to'xtadim. Ichimda "Beraymi, bermaymi?" deb o'yladim. Oddiy kiyingan, shapkasi kir, kiyim boshi o'rta, 10-15 yashar, baland baquvvat bola edi. Ikkinchisi kichkina edi. Qopni berdim. Orqalab oldida g'izillab ketdi. U bir nimalar deydi, lekin tiliga tushunmayman. Yolg'iz bilganim "Ispasiba, otam o'rgatgan. Ispasiba desang, olam guliston" deb. Shunday qilib haligilar qopni galma-gal ko'tarib chopishdi. Qor yog'diga keldik. O'ris bolalar "Mana, stari gorod" deb qopimni berishdi. Qayta-qayta "Ispasiba" deb qopni orqaladim. O'lgun deb duo qildim. "Yana qanday o'rischa so'zlarni bilasan?" so'raydi Turg'undan. "Xarasho, tavarish" degan so'zlarni bilaman," javob beradi kulib Turg'un. Tushdan oqqanda horib charchab
piyon bozorga yetib boramiz. Turg'un balo bir pasta xabar topib keladi. Aleksandrov bog'ida miting oxirlab qolganga o'xshaydi. Mish-mish gap. Rabochiylar burjuylarni ezamiz deydi. Burjuy deganing nima? So'raydi Azam. Turg'un jiddiy ravishda tushuntiradi. Burjuy degan narsa, xo'sh, olib sotar, savdogar degani bo'lsa kerak-da. Piyon bozorda tramvayni kutib o'tirgan musulmonlar bor edi. Madrasa talabalari, katta salla, ola bayroq to'lli mullalar, mulla yoqa ko'ylak va olifta namo o'spirin turli tabaqaga mansub yigitlar. Chog'ir-chug'ir gap qaynar edi. Rus ishchilari, ziyolilar ko'p vasxonlik qildi. Musulmonlar ag'rayib turdi qoldi. Minbarga bir olifta namo kishi ham chiqib vaz qildi. Lekin ofarin unga. Gapga usta ekan. Zulm, vahshat, haqsizlik to'g'risida biram yaxshi gapirdiki, og'zim ochilib qoldi. Ixcham o'ralgan kichkina sallali, qora, kalta soqolli kishi. Notiq ko'p so'zladi. Turkiston o'lkasining zulmatga botgani, xalqning ahvoli, o'lkamizning shoyat hurriyat va adolatga erishajagi haqida gapirdi dedi bir yigit. Uning so'zini ma'qullagan sadolar yangradi. Yaqinimizda turgan faqirgina bir yigit bizga tushuntirdi. Ruschani oz-moz bilaman. Tog'am rahmatlik olma furush edi. Undan o'rganganman ozroq ruschani. Petrogradda ishchilar qo'llariga qurol aslaha olishibdi. Vaqtli hukumat betinch emish. Toshkentda ahvol shunaqa. General Karavichenko boylar va savdogarlar bilan birgalashib fitna boshladi. Uni Kerenskiy yuborgan. Mehnatkashlarning ashaddiy dushmani. Toshkentni qonga botiraman degan shuda, asta shivirlaydi yigit. Mana mitingda masteravoylar, temir yo'l ishchilari hammasi gapirdi. Ishchilar fabrika zavodlarini burjuylar qo'lidan tortib olish kerak, yer suv dehqonniki deyishyapti. Gap ko'p, zamon juda qaltis. Biz uning gapiga hayrat bilan quloq solib turganimizda g'isht teruvchi tanish bir usta ko'rinib qoladi. "Ey, nima qilib yuribsizlar?" so'raydi u. "Uyga ketinglar. Adashib qolmanglar tag'in." "Mitingga kelgan edik. Lekin tamom bo'lib qoldi. Attang," deyman men. "Qiziq gaplar bo'ldimi? Gapirib bering amaka," deb ustaga yalinadi turg'un. "Ahvoli zamon juda chatoq ukalarim. Masteravoylar yo'qolsin boylar," deydi. "Vaqtli hukumat boylarni yaxshi ko'radi. Chunki vaqtli hukumat ham, boylar ham hammasi bir go'r." Men uning gaplarini diqqatimni berib jimgina tinglayman. Yosh bo'lsam-da bunday gaplarni har kuni, har joyda eshita-eshita tushunadigan bo'lib qolganman. Qorong'i tushib qolgani uchun uyga qaytamiz. Bazor mahallaga yetib kelamiz. Onam boyaqish mendan xavotir olib, diqqati oshgancha tashvishlanib o'tirgan ekan. "Oyi, ovqat," deyman ariq suvida shapir-shupir yuvinib. "Go'ritga bordik. Gap juda ko'p." Onam urishib qo'yidi. "Yomon sayoq bo'lib ketyapsan." "Oyi, ovqat," deyman supalabiga cho'kkalab. Onam moshkichiri olib keladi. Kuz. Yaproqlar asta to'kilmoqda. Tunlari izg'irinli sovuq. Bir ikki yog'in ham bo'lib o'tgan. Bugungi havo yaxshi. Osmon zangori. Dadam yangi bozordan kelgan. U uyga har kun o'tin, ko'mir, yog', mosh, xullas, ro'zg'orga kerakli ikir-chikirni tashiydi. Ertalab men choydan keyin otni minib jarga jo'nayman. Jarda tollar, qayrig'ochlar to'la. Jimjit. Otni sug'orib tursam to'satdan dahshatli miltiq sadolari yangraydi. Bu nima bo'ldi? Yangi shahardamikan? Sadolar yaqindan kelardi. Jardan chiqqanimda miltiq ovozlari kuchayadi. Ot choptirib bir zumda guzarga yetib kelaman. Boqqonlar, samovarda o'tirgan odamlar hayron bo'lib bir-birlariga qaraydilar. Nima g'avg'o? Uyga yetib kelib, otxonaga otni bog'lab chiqaman. Nima balo? Miltiq otilyaptimi? Deydi onam kir yuvib o'tirgan joyida. Guzardagilar qo'zg'alonga o'xshaydi deyishyapti. Onam hayron bo'lgancha angrayib qoladi. Men yana guzar tomon yuraman. Guzardagi xaloyiq hamon sarosimada. Hech kim hech narsa bilmaydi. Boqqonlar, qassoblar birin-ketin do'konlarini yig'moqdilar. Lekin samovarda odam to'la. Otishma ovozlari borgan sari kuchayib, avjiga chiqmoqda. Izvoshchilar
birin ketin eski shahar tomon ketmoqdalar. Qator-qator bo'sh tramvaylar yangi shahar tomon o'tmoqda. Qo'zg'olon, katta qo'zg'olon, dedilar izvoshda kelayotganlar oldalardan to'sib chiqqan odamlarga. Men u yoq bu yoqdan so'z o'g'irlab tentirab yuraman. Tushda uyga ravona bo'laman. Yangi shaharda otishma hanuz tinmagan, aksincha borgan sari kuchaymoqda. Oyecha, oyi, deyman ayvonga o'tirib. Qo'zg'olon bo'layapti. Mana, go'rotda taraqa-taraq otishma. Eshitdim. Otim buvim chiqib aytdilar. Shayxon tovurga qarindoshlarnikiga borgan ekan. Eshitib kelibdilar. Kechqurun turg'un keladi. Musavoy, yurtes. Nima bo'ldi og'ayni? Ko'rinmaysan, deyman tashvishlanib. Avji qo'zg'olon hozir. Miltiq ovozlarini eshityapsanmi? Qayoqlarda tentira yuribsan? Og'ayni, gap ko'p. Sen o'zing uyga tiqilib o'tiribsan, deydi labini yalab turg'un. Qani ayt, qistayman qiziqib. 2 kun burun dadam bilan ammamnikiga boqqa borgan edik. Juda uzoq. Taxminan 20-30 chaqirim keladi. Borib choy-poy ichgandan keyin xazon terishga tushdik. Bilasan-ku, buzog'imizga ovqat kerak. Tog'amga yalinib yolvorganimda, "Ma, ola qol" deb bergan edi shu buzoqni. Xazon serob dalada qop-qop yotibdi. Dadam ikkovimiz katta uzun supurgi bilan bir talay xazonni yig'dik. Havo yaxshi. Bir ariq suv sharqirab oqib turibdi. Ich to'la baliq. O'zim ko'rdim, lekin attang qarmoq bo'lmadi-da. Xo'p, tutardim. Voy tentaki, bo'ldi, muncha ezmalik qilasan, deyman men toqatsizlanib. O'rtog'ey, sabr qil. Eshit axir, gapni bo'lding-ku. Innay keyin dadamning o'rtog'i, o'zi eski tanish, qo'ltiqqa sig'maydigan juda katta tarvuz berdi. Bir tanish dehqon qirg'ovul berdi. Pochcham bir yaxshi pichoq berdiki, juda ham o'tkir. Uyga bekitib qo'ydim, o'tmas bo'lib qolmasin deb. Gapni tamom qil, tezroq ezma. Qo'zg'olon, jangdan gapir, deyman men. Gapning qizig'iga endi yetganda yana cho'p soldinga, tentak. Mayli, eshit. Shunday qilib, dadam qorong'i tushib qoldi, bu kecha yotaylik, ertaga ketamiz dedi. Ammam boyaqish yog'liq qayla qildi. Ishtaha bilan yedim. Kechasi pochcham bilan dadam xo'p hasratlashib, o'tgan turmush voqealari, qattiqchilik, qashshoqchilikdan boshlab hozirgi vaqtli hukumat, boyonlar, kambag'al bechoralar ustida ko'p suhbat qilishdi. Keyin yotib uxladik. Ertalab quyuq qaymoq bilan choy ichdik. Choyni ichib, ota bola xazonlarni bostirmaning bir burchagiga joyladik. Dadam boyaqish qanor qopga xazonni tiqib-tiqib og'zini chandib bo'g'di. Qopni orqalab, arqonni ko'kragidan aylantirib bog'ladi. Ammam boyaqish ancha jiyda, kattakongina qovoq suzma berdi menga. Pochcham va ammam bilan xayrlashib, bir haftadan keyin xazonga kelamiz deb choshgoqda yo'lga tushdik. Ko'p yurdik. Ayniqsa dadam sho'rlik harsillab qoldi. Qanorga xazonni juda ko'p tiqqan ekan o'zi ham. Ora-chora dam ola-ola avji peshinda bazo'r go'rtga yetib keldik. Hech kim yo'q. Ko'chalar jimjit. Ammo ahyon-ahyonda uzoqdan tars-turs ovoz eshitilib turibdi. Soldatlar buqina-buqina allaqayoqqa chopib ketishyapti. Yo'lda bitta yarimta o'tkinchi uchrab qoladi. Qo'rqapsa kelyapmiz. O'ris xotinlar eshiklarini yopib, deraza pardalarini tushirib qo'yishgan. O'ris boboylar eshikka chiqib, "Hoy, ket! Ket! Tez jo'na uyinga. Esing joydami o'zi? Pasqam yo'ldan yur. O'q yog'ilib turibdi", deyishadi bizga. Dadam hayron bo'lib qotib qoldi. "Men dadilman. Yuring, qo'zg'olon boshlandi", deb tushuntirdim. Past baland, aylanma-aylanma yo'llardan yura-yura xo'p kezdik. Birdan ishchilar ko'rindi. Hammasining qo'lida miltiq. Daraxtlar orasida yer bag'irlab yotib, poq-poq otishadi. Oralarda soldatlar ham ko'p. "Hoy birodar, nima qilib yuribsan? O'q tegsa qulaysan, jo'na!" deb qichqirdi bir musulmon. Astagina pana joyga burildik. Har joy har joyda ishchilar orasida miltiq ko'targan musulmonlar ham ko'rinadi. Ular otamga hazil qilib, "Xazoningiz nimasi bu qiyomatda?" deyishadi. "Jo'nang tezroq", deydi bittasi jahl bilan. Xo'p, tentirab yurdik. Qarasak, daraxtning tagida yarador odam yotibdi. Dadamga qarab imlaydi. "Suv! Suv!" dedi ingrab. Darrov qo'limdagi hamma narsalarini yerga qo'yib,
Dopumda iki marta su alıp gelip içirdim. İspasiba, İspasiba, maladez, idi, idi, deydi kayta kayta. Şundey kılıp, koçama koça yürüp, Knyazning bog'ining orqasidagi ko'chalardan o'tib, bazor o'rdaga chiqdik. Ish qilib uyga namozgarda yetib keldik. Lekin o'rtoq dahshatli, qonli urush, vaqtli hukumat ag'darildi deyaver shu bugun. Bugun erta yiqiladi. Men ham ko'rgan bilganlarimni gapirib beraman. Har kuni maktabdan chiqib, guzarga tushardim. Bolalar hadradagi yangi maktabdan shovqin-suron bilan kelar. Men havas bilan ularga qarar va ular bilan o'qishni orzu qilar edim. Bir kuni mahallamizdagi qo'shnimiz Akbar aka yo'l qilib qoldi. U yoshligidan yangi shaharga qatnab, o'ris maktabini bitirganlardan. Hamisha darvozasining oldida o'rischa, o'zbekcha kitoblarni shivirlab mutolaa qilar edi. Men uning yonida o'tirib tinglardim. "Xo'sh, nima qilib laqillab yuribsan?" dedi Akbar aka do'rillagan ovoz bilan. "Hadrada yangi maktab ochilgan. Qalay, o'qiysanmi?" Yuragim dukullab ketadi. "Qani endi? Olib borsangiz o'qiyman. Orzuyim shu," deyman shoshilib. Akbar aka kuladi. "Yaxshi, o'qi, o'qi, odam bo'l. Ertaga ertalab hadrada kutaman." G'izillab govkushga uyga yugiraman. Men albatta yangi maktabga kiraman, bo'ldi. Deyman qat'iy ravishda onamga. Onam qo'ldagi jiyakni bir chetga qo'yib, jiddiy ohangda dedi. "Olam o'zgardi. Yangi dunyoga yangi maktab yarashadi. O'qi, mulla bo'l, o'g'lim. Lekin dadangning ishi yo'q. U kishiga qayerda o'qisang ham mayli. Dadang ham yangilikka tushunib qoladi." Men sevinchimdan terimga sig'may, ertalab hadraga yugurdim. Hovli ko'chadan baland bo'lib, darvozadan zina boshlanardi. Bir eshikdan qo'lida jigarrang, zangori rangdagi yumaloq narsani ko'targan holda Akbar aka chiqib qoladi. "Keldingmi? Qani yur," dedi imlab. "Yer kurrasini ko'rganmisan? Mana bu globus yer kurrasining nusxasi bo'ladi." Akbar aka meni maktab idorasiga boshlab olib kiradi. U yerda bir necha keksa, salobatli o'ris muallimlar, soddagina kiyingan o'zbek va tatar muallimlar o'tirishibdi. Akbar aka globusni bir chetga qo'yib, menga qaraydi. "Qani, o'tir." Men iymanib asta o'tiraman. U oldimga bir varaq qog'oz va qalam qo'yadi. Nimanidir aytib turadi. Men bir pasta xushxat bilan yozaman. Shu topda eshikdan kelib kirgan pakana kishi mening xatimga qaraydi. "Xushxat ekansan. Hisobni bilasanmi?" so'raydi u mendan. "Raqamlarni bilaman-u, amalni bilmayman," javob beraman qizarib. "Eski maktab dinni, shariatni o'rgatgan. Hisob kitoblarini ham o'rganishing kerak," deydi Akbar aka. "Ikkinchiga o't. Hisobni bilmaysan." U pakana kishiga qaraydi. "Shunday qilsin-a?" Qayum aka shkafdan ikkita daftar va qalam olib menga uzatadi. Men idoradan chiqib, ikkinchi sinfni topaman. Sinfda katta-katta bolalar va juda kichkinalar ham bor. Umuman aytganda, sinflar orasida farq oz edi. Ular faqat hisobdan bir oz farq qilardilar. Birinchi darsga o'rta yoshlardagi o'ris rasm muallimi kirdi. O'rinlarimizdan duv turib salom berdik. Keyin jim o'tirdik. Muallim shlyapasini stolga qo'ydi. "Boshlaymizmi rasmni, bolalar?" dedi o'zbekchasiga. Men daftarni ochib, xursand holda muallimning buyrug'ini kutaman. Yangi maktab ilm xazinasi, ma'rifat o'chog'i. Yangi maktabda fanlar ham, muallimlar ham ko'p. Ona tili, hisob, tabiiyot, jug'rofiya darslarini o'qiymiz. Bo'yim ham ancha cho'zilib qolgan. Sho'xligim tinib, o'yinqaroqligim ancha kamaygan. Tomma-tom yurishlarim barham bo'lgan. Yangi maktab, yangi hayot adabiyotga ishqimni kuchaytiradi. Havasim, ishtiyoqim she'rda. Sevikli shoirlarimning she'rlarini qo'limdan qo'ymayman. Daftar-daftar she'rlar to'playman. Havasim kuchli, o'ylarim, xayollarim dunyo-dunyo. Davr qaynoq, jangovar davr. Vatanimiz kurash olovida.
Matnni Fathulla Masudov o'qidi.